Assalamu alaikum Global English TV dostları. Yaxşımısızlar, tuzumuzlar. Sizler bilen bugün İngiliz dili de juda kerakli bo'lgan mavzulardan biri ot. Yani İngiliz dilidagi otlar hamda otlardagi aniqlik ve noaniqlik artikllarini ko'rib chiqamiz. Oldinda aytib qo'ysam, bu juda katta mavzu bo'lganligi uchun, yani bunda 10'dan oshiq unit bor. O'shaning uchun rejamda bunga test qo'shmaganman. Ya'ni yuqorida ikkinchi mavzuga hamda bu mavzu otlar mavzusiga test tayyorlamaganman. Sababi katta mavzuligi uchun bu mavzu soati borib qoladi 1,5 soat, 2 soatga. O'shaning uchun bu katta o'lchamdagi videoni YouTube'ga qo'yishmasgincha muammo tug'dirayapti. O'shaning uchun mana shu ikkita darsga test qo'ymaganman. Sizlardan iltimos qilib qolaman. O'zingiz mustaqil ravishda buni kanalimizdan Testmaster'da yuklab olgan bo'lsangiz, o'zingiz shu mavzuga doir test ishlab olishlaringiz kerak bo'ladi. Xo'sh, shunday bo'lsa boshladik. Unit 69, ya'ni countable and uncountable one, ya'ni sanaladigan hamda sanalmaydigan otlarni ko'rib chiqamiz. A noun can be countable or uncountable. Otlar sanaladigan hamda sanalmaydigan bo'lishi mumkin. Qarang, countable'ga. I eat a banana every day. I like bananas. Qarang. Demak, banan sanalar ekan, o'shaning uchun birlikda hamda ko'plikda ishlatgan. Tarjimalari: Men har kuni banan, ya'ni bitta banan yeyman. Ikkinchisida men bananlarni yaxshi ko'raman. Xo'sh, uncountable bo'lsa, I eat rice every day. I like rice. Ya'ni men har doim guruch yeyman, men guruchni yaxshi ko'raman. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, bu yerda e artikli ham, ko'plik bu yerda i ham qo'shilmagan. Sababi bu sanalmaydi. Guruchni bitta ham sanalmaymiz. Sanalmaydigan nima narsa predmetlarimiz ko'p. Buni mana tartib bilan ko'rib chiqamiz, qarang. A countable noun can be singular banana or plural bananas. Sanaladigan otlar birlikda banana kabi, ko'plikda bananas kabi bo'lishi mumkin. Xo'sh, sanalmaydigan otlar esa yagona bir o'zini shakliga ega. Ularning ko'plik shakli yo'q. There is no plural. We can use numbers with countable nouns. Biz raqamlarni sanaladigan otlar bilan ishlatishimiz mumkin. So we can say one banana, two bananas, etc. Xo'sh, shuning uchun biz ayta olamiz bitta banana, ikkita banan deb. Xo'sh, keyingisi, we cannot use numbers with uncountable nouns. Biz sanalmaydigan otlarni sonlar, ya'ni raqamlar bilan ishlata olmaymiz. We cannot say one rice, two rices, etc. Biz bitta guruch yoki ikkita guruch deya olmaymiz. Sababi sana olmaydigan narsalarimiz oldidan raqam qo'ya olmaymiz. O'shani yodda tutamiz. Examples of nouns usually countables. Qarang. Mana bu pastdagi otlarni sanaladigan deyapti. Misol ko'rib chiqamiz. Kate was singing a song. Kate bitta musiqa tinglayapti. E ni, ya'ni bu noaniq artikl hazzar bilan o'tamiz. Bitta birorta one ga, ya'ni sanoqsan one ga sinonim berdi. O'shaning uchun bir birorta deb tarjima qilinadi. Ya'ni Kate bitta qo'shiq qandaydir bir qo'shiq singing xirgoya qilyapti. Kings qarang. Kate was listening to music. Kate musiqa tinglayapti. Demak, song ma'nosida ikkalasi ham musiqa deganda, songda oldidan song sanaladi. Music sanalmaydi. Qarang, there is a nice beach here near here. Bu yerga yaqinda bitta nima desam, beach qirg'oq bor. Qirg'oq sanaladi mana. Endi qarang, there is sand in my shoes. Men oyoq kiyimimda sand, nima qum bor deyapti. Qumni sanab bo'lmaydi demak. Ma'noda esda qolish uchun qo'shiq deb qo'shiqni sanasak bo'ladi desak bo'ladi. Bu muzikni ikkalasi umumiy tarjimasi bir xil. Endi o'zimiz uchun nima qulay bo'lish uchun so'ng qo'shiq sanaladi. Muzik musiqa sanalmaydi deb yodlab qolsak ham bo'ladi. Do you have a 10 pound note? 10 funtlik nima?
Not, nima desam, hisob nimang bormi seni deyapti. Do you have any money? Pulingiz bormi ma'nosida, pul sanalmaydi demak. Nota ma'nosida esa o'zbekchasi nima bo'ladi? Nota. Uzr, hozir kelmay qoldi. O'sha nota ma'no pul qog'ozda, xullas, pul qog'ozing pul qog'oz ma'nosida sanaladi. Ya'ni chek, chek deymizmi? It wasn't your fault. It was an accident. U seni aybing emasdi. U bir baxtsiz tasodif edi. Bir baxt bir deb ketibman tarjima e'tibor berayotgan bo'lsangiz. It wasn't your fault. It was bad luck. U seni aybing emas. U shunchaki yomon omad. Luck ma'nosi sanalmaydi, omad ma'nosi. Chunki bitta omad ikkita omad deya olmaymiz. There are no batteries in the radio. Radioda xo'sh batareykalar, quvvatlantirgichlar yo'q. Ya'ni quvvat yo'q desa, there is no electricity in this house. Bu uyda elektr energiyasi yo'q. Ya'ni elektr energiyasi sanalmaydi ekan. We don't have enough cups. Bizni yetarlicha chashka kaplarimiz yo'q. We don't have enough water. Bizda yetarlicha suvimiz yo'q. Suv ham sanalmaydi ekan. Chunki donalab sanab bo'lmaydigan narsalarda biz odatda sanalmaydi deymiz. Xo'sh, B, you can use a yoki am with singular countable nouns. Biz an bular noaniq artikllarni birlik otlar bilan ishlatamiz yapti. Ya'ni one ga sinonim tarzida. A beach, bitta qirg'oq, a student, bitta talaba, an umbrella, bitta soyabon. We do not use an with uncountable nouns. Biz an, ya'ni bitta birorta aniq noaniqlik artiklini sanalmaydigan otlar oldida ishlatmaymiz. We do not say a scent, a music, a rice. Xuddi mana bunaqa. Bitta qum, bitta musiqa, bitta guruch deb ishlatmaymiz deyapti. Xo'sh, misollarga o'tsak. But you can often use a of, for example. Mana shunaqa bizda jamlovchi nimalar bor. Shunday holatlarda ishlatishingiz mumkin. Misol, a bowl, bir kosa degani, a packet, bitta salafan, bir paket degani, a grain of rice. Ko'rasizmi? Of bilan a birga kelganda, ya'ni mana guruchning bir konservasi, guruchning bir paketi, guruchning bir kosasi degan paytimizda ning kosa degan payt oldida ishlatishimiz mumkin. Chunki bu guruchni aytmayapti, guruchni hajmini aytayapti, jamlovchi qismini aytayapti. Jamlab ko'rsatgan mana bitta kosaligi, bitta paketligi, bitta nimaligi, konteynerligi. Xo'sh, you cannot use singular countable noun alone without a, the, my. Siz birlik sanaladigan otlarni yolg'iz ishlata olmaysiz. Ya'ni sanaladimi? Birlikmi? Oldiga a, n yoki mana the, my, ya'ni kishilik almashlari, egalik almashlari qo'yishingiz kerak bo'ladi deyapti. Sanalsa bo'ldi, qo'yib ketaverasiz. Do you want a banana? Bitta bananani yaxshi ko'rasizmi? Not banana, want banana deyolmaysiz. Qo'yilish kerak. Xo'sh, you can use uncountable nouns alone. Siz sanalmaydigan otlarni yolg'iz ishlatishingiz mumkin. Without the, my, some. Ya'ni the-siz, my-siz, some. Bir qanchasiz. Xo'sh, I eat nice every day. Men har kuni rice. Guruch yeyman. There is blood on your shirt. Seni ko'ylaging ustida qon bor. Bilasan, qonim sanalmaydi, suyuqlik. Guruch ham, mana musiqa ham sanalmaydi, o'shaning uchun hech qanaqa oltin ishlasa kelmagan. You can use plural countable nouns aloud. Qarang. Siz ko'plikdagi sanaladigan otlarni birlikda ishlatishingiz mumkin deyapti. Sanaladimi, ko'plikmi ishlatib ketaverasiz. I like bananas. Bananas in general. Men bananalarni yaxshi ko'raman. Ko'rasan, umuman olganda bananalarga teng. Accidents can be prevented. Baxtsiz hodisalar oldi olinishi kerak. Majhul sifatda ana. Ko'rasan, umuman baxtsiz hodisalar haqida nazar tutibdi, o'shaning uchun sanagan ko'plikda. See, you can use some and any plural countable nouns. Siz some-ni hamda any-ni ko'plik sanaladigan otlar bilan ishlatishingiz mumkin. Misol, ya'ni we sang some songs. Biz ba'zi qo'shiqlarni kuyladik. Sam bir qancha degani, ba'zi degani. Did you buy any apples? Olma, ya'ni olmalar sotib oldingizmi?
You can use some and any without uncountable nouns. Siz shuningdek some da any'ni sanilmaydigan otlar oldida ishlatishingiz mumkin deyapti. Misol, we listened to some music. Biz bir qancha, ya'ni ba'zi musiqalarni tingladik. Did you buy any apple juice? Ko'rasiz, some any'ni ishlatib ketishingiz mumkin deyapti, lekin bunday holatlarda ikkalasida ham, lekin bunda sanalarning ko'plikda bo'lsa o'zini ishlatasiz, agar birlikda bo'lsa oldidan artikllarni yoki kishilik olmoshlarni qo'yasiz deyapti. We use many and few with plural countable nouns. Biz shuningdek many'ni hamda many matchni sanaladigan versiyasi ko'p degani, few bir qancha degan. Ya'ni ko'plikdagi sanaladigan ot bilan ishlata olasiz deyap. We didn't take many pictures. Biz juda ko'plab rasmlar olmadik. I have few things to do. Menda qilishim kerak bo'lgan bir qancha ishlar bor. Ko'plikda undan ulardan keyin ko'rasizmi? Keyin we use much and little with uncountable nouns. We didn't do much shopping. I have a little work to do. Ya'ni bu yerda endi sanaladigan ko'plikka many bilan few ishlatdik-ku. Chunki bu olmoshlar many bilan few sanaladigan otlar oldidan keladi. Bularni birga sherigi o'rtog'i desak ham bo'ladi. Bular sanalmaydigan otlar oldidan keladi. Lekin tarjimasi bir xil. Many ko'p degani macham ko'p. Lekin biri sanaladigan oltidan, biri sanalmaydigan otlar oltidan keladi. Xuddi mana few bir qancha degan sanaladigan otlardan, little sanalmaydigan otlar oltidan kelib bir qancha degan ma'noni bildiradi. Tarjima bir xil o'sha. Unit 70. Ya'ni ikkinchi qismi. A. Many nouns are sometimes countable and sometimes uncountable. Usually there is a difference in meaning compared. Ko'pchilik otlar ba'zida sanaladi, ba'zida sanalmaydi. Odatda bularning ma'nosida farq bo'ladi. Qarang, endi ba'zi bir otlarimiz ham sanaladi, ham sanalmaydi deyapti, ma'nosi bilan farqlab olamiz. Countable and uncountable. Qarang, bitta misol. Did you hear a noise just now? A specific noise. Qarang. Hozirgina bir ovozni, shovqinni eshitdingmi ma'nosida? Ya'ni maxsus mana tagida specific noise deb. Endi bu sanaladigan ma'nosida. Shuncha ishlatgan oldidan I can't work here. Men bu yerda ish olmayman. There is too much noise. Noise in general. Sababi, men bu yerda ish olmasligim sababi bu yerda juda ko'p shovqin bor ekan. Bu endi bu yerdagi shovqin umuman olganda. Ya'ni qoida chiqaramiz. Shovqin specific no, ya'ni ayni vaziyatda bir maxsus bir to'satdan deymizmi? Alohida bir shovqin bo'lib qolsa, sanaladi. Bitta qandaydir shovqin deyishligimiz mumkin. Lekin umuman shovqinlar haqida gapirmoqchi bo'lsak, u sanalmaydigan otlar sirasiga kiradi. I bought a paper to read. Men o'qish uchun bitta gazeta sotib oldim. Ya'ni paper o'zi asli qog'oz degani, ya'ni gazeta ma'nosida sanaladi. Ingliz tilida gazeta ma'nosida kelsa paper sanaladi. Qog'oz shunchaki mana material for writing on. Shunchaki qog'oz ma'nosida sanalmaydi. Misol, I need some paper to write on. Yozishim uchun ba'zi bir qog'ozlar men uchun zarur ma'nosida. Ko'ryapsizmi? Gazeta qog'oz. There is a hair in my soup. One single hair. Qarang. Hair o'zasi soch degan. Soch ma'nosida sanalmaydi mana. Lekin bitta shunchalik qil deymiz o'zbek tilida. Bitta soch tolasi qil ma'nosida sanaladi. Mana hair bitta qil, ya'ni one single hair. Meni sho'rvamda bitta soch tolasi bor. Bunda esa sen juda uzun sochlarga egasan ma'nosida. Hairs deya olmaymiz, chunki sochlar sanalmaydi. All the hair on your head deyapti mana. This is a nice room. Bu yaxshi xona. Bitta yaxshi xona. Ko'ryapsizmi? Demak, bir xona ma'nosida sanashimiz mumkin. Ammo bo'sh joy ma'nosida sana olmaymiz. Mana. Sen bu yerga o'tira olmaysan, chunki mana o'zim aytib ketyapman. There isn't room. Ya'ni bu yerda joy yo'q ma'nosida. Demak, room xona ma'nosida sanaladi, joy ma'nosida sanalmaydi.
I had some interesting experiences while I was traveling. Qachonki men sayohat qilayotganimda ba'zi bir nima deysan? Tajriba desak ham bo'ladi. Ba'zi bir qiziqarli tajribalarni orttirdim, ya'ni ega bo'ldim ma'nosida. O'sha tajribalar meni mana menga sodir etildi ma'nosida. Endi bu ma'nosida qarang. I was offered the job because I had a lot of experience, not experiences. Ya'ni men bitta ishga qabul taklif qilindim, sababi men juda ko'p, ya'ni mana experience of that types of ishni bir turini tajribasi bo'ladigan bo'lsa sanalmaydi. Shunchaki tajribani o'zi bo'ladigan bo'lsa sanashligimiz mumkin. Tajriba ya'ni biror kimni o'zida o'zini mana misol o'zini boshidan o'tgan tajriba bo'lsa sanaladi. Shunchaki bir ishni ishning turining ham ya'ni ishni turining tajribasi bo'lsa sanalmaydi. Enjoy your trip, have a great time. Ya'ni sayohatingni rohat ol, mazza qil. Nima deysan? Ajoyib vaqtga ega bo'l ma'nosida. I can't wait, I didn't have time. Ya'ni bittasi vaqt ma'nosi, bittasi marta ma'nosida sanalmaydi. Ya'ni mana vaqt ma'nosi sanalmaydi, marta ma'nosida sanaladi. Coffee, tea, juice, beer drinks are normally uncountable. Mana suyuqliklar, ya'ni ichimliklar sanalmaydi deyapmiz. Coffee, choy, sharbat. I don't like coffee very much. Men juda ko'p nima desam, kofeni yomon ko'raman ma'nosida. But you can say a coffee. Ammo siz kofeni mana a coffee deyishni o'rniga mana a cup of coffee deyishingiz mumkin. Ya'ni coffee, bir chashka kofe. Yuqorida ham o'tdik buni sizlar bilan. Ya'ni a bowl of rice deb o'tgandik-ku yuqorida. Ya'ni guruchni bir kosasi. Endi bu ham xuddi shunaqa qilib sanashligimiz mumkin. Faqat jamlovchi oldida nimadir kelishi kerak. Ya'ni jamlab turish kerak. Ya'ni bir choshka, bir finjon kofe deyapti. Two cups, ya'ni ikkita choshka ma'nosida ishlatishingiz mumkin. Two cup coffees bo'lsa, bilingki, two cups bo'ladi. Ikkita choshkani nazar tutgan bo'ladi. Bu yerda choshka nazar tutiladi, lekin suyuqlik emas. Mana, two coffees and an orange juice. Ya'ni ikkita kofe, ya'ni ikkita bakal, ikkita finjon li kofe yotibdi tarjimasida. Va bitta apelsin sharbat. B these nouns are usually uncountable. Mana, mana bu otlarni yodlab olishimiz kerak. Bu sanalmaydigan otlar sirasiga kirar ekan. Xo'sh. Accommodation turar joy. Advice maslahat, ya'ni bitta maslahat, ikkita maslahat, bitta turar joy deya olmaymiz ekan. Baggage yuk. Behavior xulq-atvor, bread non. Non ham sanalmaydi inglizlarda. Sanaladi qachon? A loaf of deyiladi. Ya'ni buni ham bir burda deymiz, a loaf kelsa of bilan sanaladi. Hali uni pastda ko'rsak kerak. Ha mana kelgan a loaf of bread. Chaos, ya'ni tartibsizlik. Damage, zarar. Furniture, mebel. Information, ma'lumot. Lack, omad. Luggage, yuk. News, yangilik. Permission, ruxsatnoma. Progress, rivojlanish. Scenery, manzara. Traffic, qatnov. Weather, ob-havo. Work, ish. Work ham sanalmaydi, job bo'lsa sanaladi. We do not normally use an with these nouns. Biz an bilan quyidagi bu otlarni ishlatmaymiz deyapti. Albatta ishlatmaymiz, chunki qoida tepada ishlatdik. Sanalmaydigan otlar oldidan an yoki my, zlar ishlatmaymiz deganmiz. Yana o'shani qaytaryapti. I am going to buy some bread. Some xo'sh, any de, yana nimani? Much de, little ishlatishingiz mumkin sanalmaydigan otlarni oldidan. Men bir qancha non sotib olmoqchiman. Nonlar emas, ya'ni yana bir versiyasi a loaf of bread, ya'ni o'shanaqa nonni sanasangiz bo'ladi. Burda ma'nosida. Not a bread. Enjoy your holiday. I hope you have good weather. Ta'tildan rohatlan. Umid qilamanki sen ajoyib ob-havoga ega bo'lasan. A good weather deyolmaymiz. Ob-havo sanalmaydi. These nouns are not usually plural, so we do not say breads, furniture. Bu otlar odatda sanalmaydi. Shunday ekan biz breads yoki furniture deyolmaymiz. Where are
you going to put all your furniture, not furniture, qarang. Hamma barcha mebellaringni qayerga joylashtirmoqchisan? Ko'rasizmi, birlikda. Let me know if you need more information. Ko'proq ma'lumotga ehtiyojing bo'lsa, meni xabardor et ma'nosida. Not informations. News in is uncountable, not plural. Qarang, yangiliklar sanalmaydi, u ko'plikda ishlatilmaydi, deyapti, qarang. The news was unexpected. Sanalmaganlik uchun ham fe'limiz birlikda kelyapti. Where bo'lgani was bo'ladi. Mana yangilik, ya'ni qarang, news odatda otlarga is qo'shimchasi qo'yilsa, biz darrov bilamizki, ko'plik qo'shimchasi ekan deymiz. Bu newsdagi ko'plik emas, shunchaki o'zi shunaqa qolib, ya'ni inglizlar o'shani yangilik deb mana shu so'zni olgan, bu ko'plik sirasiga kirmaydi. Yangilik kutilmaganda bo'lgan edi ma'nosida. Where bo'lmaydi mana. Travel noun means traveling in general uncountable. Qarang, sayohat anglatadiki, umuman olgandagi sayohat qilish bu sanalmaydi. We do not say a travel to mean a trip or a journey. Biz a trip deya olmaymiz. Nazarda tutishimiz uchun trip, ya'ni bu ham sayohat, bu ham sayohat. Bittasi dengiz sayohati, bittasi umumiy sayohatda. Ya'ni mana travel sanalmaydi ekan, journey bilan trip sanaladi ekan desak bo'ladi. They spend a lot of money on travel. Ular juda ko'p ma'nosini sayohat juda ko'p pulini sayohatda sarflashadi. Ya'ni prezentda bu. Buni tarjimasi qarang nima bo'ldi? Qo'ygan berdi, sanagan buni. Biz juda ham bir ajoyib sayohatga ega bo'ldik. Juda ham bir, ko'rasizmi? Bir deb bitta birortalim sanayapman, chunki bit one ga sinonim. En ham war ga sinonim. Hali artikilni ko'ramiz pastda. Not a good travel deya olmaymiz, qarang. Hisob qoling, bu testlarda tushadi abituriyentlarimiz. Travel da qo'ymaymiz, trip bilan journey da qo'yamiz. Compare these countable and uncountable nouns. Qarang, yana taqqoslayapti. I am looking for a job. I am looking for work. Ya'ni sanaladi, job sanaladi. Bitta ish qidiryapman ma'nosida. Bitta ish. Work sanalmaydi, work deya olmaysiz, ya'ni bu ham ma'nosi bir xil. Shuning uchun bitta ma'noni berib ketaveraman. What a beautiful view. Qanday ajoyib ko'rinish. Paysage, manzara deymiz-ku. Ajoyib bir o'shanda. What a beautiful scene. Qanday ajoyib manzara. Bu qarang, view ma'nosi sanaladi, scenery ko'rinish ma'nosida sanalmaydi. View manzara deb eslab qolishimiz uchun view manzara, scenery nima desam? Ko'rinish deb yodlab qolsak ham bo'ladi, sabab eslab qolamiz o'shanda. Lekin ma'nosi bir xil. Bittasi ko'rinish, bittasi manzara deb. It's a nice day today. Bugun ajoyib bir kun bo'ldi ma'nosida. It's weather. It is nice weather today. Bugun ajoyib ob-havo bo'ldi, sanalmaydi. We had a lot of bags. Biz juda ko'plab sumkalarga ega bo'ldik. We had a lot of baggage, luggage. Biz juda ko'plab yuklarga, yuklar emas, yukka ega bo'ldik. Chunki ikkalasi sinonim, ya'ni yuk degani sanalmaydi. These chairs are mine. Bu stullar meniki. This furniture is mine. Bu mebel meniki. That's a good suggestion. Bu ajoyib bir taklif ma'nosida, ya'ni suggestion sanaladi, advice sanalmaydi. There were a lot of cars. Juda ko'p mashinalar bor edi. There was a lot of traffic. Qatnov ma'nosida trafikda sanalmaydi. Countable nouns with an plus and some. Sanaladigan otlar an bilan hamda some bilan ko'rib chiqamiz. Countable nouns can be singular and plural. Sanaladigan otlar birlik hamda ko'plik bo'lishi mumkin. A dog, dogs, ya'ni bitta kuchuk, bitta kuchuk, kuchuklar kabi. Bitta bola, bolalar kabi, ba'zi bolalar kabi. The evening, kechqurun, ya'ni kechasi. The evening is tunlari ma'nosi. This party, these parties. An umbrella, two umbrellas. In the first singular countable nouns, you can use an. Buni o'tib yuqori sizlar bilan. Mana sanaladigan birlikdagi otlarni oldidan deyapti. An ishlata olasiz. Bye. Have a nice evening. Evening sanalganim uchun ishlatdik mana. Do you need an umbrella? Ya'ni soyabonga hojating bormi ma'nosida.
You cannot use singular countable nouns alone without a, they, my. Siz birlikdagi sanaladigan otlarni yolg'iz ishlata olmaysiz. Buni ham yuqorida ko'rganmiz, yana takrorlashyapti bizga. We never wear a hat, ya'ni biz hech qachon bitta shlyapa kiymaymiz. Ya'ni be careful of the dogs. Kuchukdan ehtiyot bo'l. What a beautiful day. Qanday ajoyib kun, ha, o'shanaqa. We use an to say what kinds of things something is, what kind of person somebody is. Biz an-dan foydalanamiz. Narsalar, biror bir narsalarning qaysi bir turini yoki biror bir kishining qanday bir turini, ya'ni nima deysan, mana umumiy ma'nosini aytaman. Biz an-dan foydalanamiz aytishlik uchun narsalarning turini, qanday, nima, qaysi turdagi narsalar bo'ladi hamda qaysi turdagi odamlar sirasiga kirganini aytishimizda, ya'ni bir narsa turga, ya'ni turdosh, o'zbek tilida turdosh otlar deymizmi, o'shanaqa. Turdosh otlarga demak ishlatamiz deyapti. That's a nice table. Ya'ni bu ajoyib stol bo'ldi, bir qandaydir. Yaxshi stol, turdosh otda bu, ya'ni atoqli ot emas. In the plural we use a noun alone, not some. Ko'plikda biz otlarni yolg'iz ishlata olamiz deyapti. Mana. Not some, some shart emas deyapti. Those are nice chairs. Ko'ryapsizmi? Not some nice chairs. Yaxshi stollar, ana ular yaxshi stollardi ma'nosida. Compare singular and plural. Xo'sh, dog is an animal. Kuchuk bir qandaydir bir hayvon. Dogs are animals. Ya'ni kuchuklar hayvonlardir. Ya'ni birlik bilan ko'rdik taqqoslayapmiz. I am an optimist. Men optimistman, ya'ni optimist o'zbekchasi bilasiz, optimist. We are optimists, biz optimistlarmiz. My father is a doctor. Meni otam doktordir. Meni ota-onalarim ikkalasi ham doktor. Bildingiz-a, bu demak is qo'shiladi otlarimiz ko'pligini yasaganimizda. We say that somebody has a long nose, a nice face, blue eyes, long fingers. Biz aytamiz, biror kim uzun burunga ega, ya'ni yaxshi face, yuzga ega, ko'k ko'zlarga ega, uzun barmoqlarga ega ma'nosida qanday bo'ladi? Aytishimiz mumkin deyapti. Jack has a long nose. Jack uzun bir burni bor. Ya'ni sanaladimi? Birlikdami? En oltin qo'ying demoqchi bu yerda. Jack has blue eyes. Jack ko'k ko'zlarga ega. Sanaladimi? Ko'plikda turibdimi otimiz o'zi? Oltin en shart emas deyapti. Sam ham shart emas deyapti bu yerda. Mana o'zi yozib qo'ygan. We use an when we say that somebody's job is. Biz an-dan biror kimning kasbi qanaqaligini aytishimiz shartamiz. Kasbini ifodalagan. Sandra is a nurse. Sandra hamshiradir. Bitta hamshiradir yanadi. Would you like to be an English teacher? Biror bir ingliz tili o'qituvchisi bo'lishni xohlaysizmi? Mana an kiribdi. See, you can use some with plural countable nouns. Siz shuningdek some'ni ko'plikdagi otlar oldida ishlatishingiz mumkin. Otlar bilan, ya'ni we use some in two ways. Biz some'da ikki xil yo'lda ishlatamiz. Birinchi yo'li some a number of, a few of, a pair of. Qarang. I have some, I have seen some good movies recently. Not I have seen good movies. Ya'ni men yaqindagina yaxshi, bir qancha yaxshi kinolarni ko'rdim. A number of, mana bularga sinonim. Ya'ni bular sanaladi. Raqami, bir qanchasi, jufti. Some friends of mine are coming to stay at the weekend.
Dostlarımda, yani benim dostlarımda bazıları hafta yakını da kalış üçün kilişmokta manastı. Yani o şansı bana. Kengi manastı kalın. Often you can say the same things with or without some. For example, bazı da bir hıl yollarda some bilan ya ki samsız işletişiz mümkün. I need some new clothes. Men bir qancha yoki uni qo'ymasiz mumkin yangi kiyimlarni xoh ehtiyojim bor. The room was empty apart from a table and some yoki chairs. Samni qo'ying, xohlasangiz qo'ymang. Xona bitta stuldan tashqari bo'sh, deyarli bo'sh deyapti. Faqatgina bitta stol bor. Bitta stol va ba'zi chairs mana. Table ya'ni stullardan tashqari bitta stol, bitta stul. We yoki yo'q. Do not use some when you are talking about things in general. See, you need 75th. Biz some'dan qachonki narsalarni umuman olganimizda, ya'ni umuman olganda narsalar haqida gaplashganimizda ishlatmaymiz. I love bananas. I love ya'ni bananlarni solni samni qo'yilmaysiz mana. Men bananlarni yaxshi ko'raman. Umuman olganda yaxshi ko'raman bananlarni. O'shaning uchun sam shart emas. Ba'zi deyishimiz shart emas. My aunt is a writer. She writes books. Ya'ni meni xolam yozuvchi, bitta yozuvchi, qanaqadir bir yozuvchi. Ammam ham deyishim mumkin. Amma xola kelaveradi. Xo'sh. U kitoblarni yozadi. Umuman kitoblar. Aha, qaysi turdagi aytmayapti. Ba'zi kitoblar demayapti. Umuman kitoblar yozadi. Some equal some but not all. Some ikkinchi ma'nosi endi. Ba'zi ammo hammasi emas ma'nosida. Qarang. Some children learn very quickly. But not all children. Ba'zi bolalar juda tez o'rganishadi. Ya'ni qabul qilish tez bo'ladi, deyapti. Not all, hamma bolalar ham emas. Ya'ni some'ni ajratib ko'rsatuvchi olmasham deyiladi-da buni. Mana o'zi tarjimada aytib qo'ydi. Bir qancha, ya'ni ba'zi degan ma'nosida ishlatamiz. Birinchi ma'nosida mana bir qancha ma'nosi birinchisida, keyingisida ba'zi degan. Umumdan ajratib ba'zi deyapti mana. Bolalarni umumdan ajratib ba'zi bolalar deyapti. Tomorrow there will be rain in some places, but most of the country will be dry. Ertaga ba'zi joylarda yomg'ir yog'ish yog'adi, ammo ko'plab mamlakatlar quruq bo'lish kutiladi. Ob-havo bashorati deyishimiz mumkin buni. Xo'sh. Demak, ko'rasiz, ba'zi ma'nosida ham keladi, ya'ni mana bularga sinonim bo'lsa ham, ya'ni bir qanchasi, bir qancha ma'nosida ham, ba'zi ma'nosida ham sam ko'plikdagi otlar oltin keladi desak ham bo'laveradi. Unit 70 seconds, ya'ni 32ga ham keldik. Do'stlar, mana bu endi artiklga keldik. Mana an. Voy, uchinchi chiqarib ketdim. Non artikl, ya'ni bitta birorta degan tarjimaga ega bo'lib, bu ma'nodosh bo'ladi one sanoq soniga. Z esa aniq artikl sirasiga kiradi. Buni ko'ramiz. Bu ham juda katta mavzu. A. Study this example. I had a sandwich and an apple for lunch. Men bitta sandwichga hamda bit olmaga ega bo'ldim tushlik uchun. Tushlikka bitta olma, bitta sandwich yedim, deyapti. Endi qarang, bu n bilan ishlatilishda farqi bor. Farqi qanaqa? Farqi oson, e'tibor qaratamiz. E non artikli ishlatiladi. Bundan keyingi otimizda bosh harfi undosh harflar bilan boshlangan bo'lsa. Nga keladigan bo'lsak, bu bundan keyingi otimiz unli harflar bilan boshlangan bo'lsa en ishlatiladi. Ya'ni 6 ta unli harfimiz bor, o'shalardan oldin en ishlatamiz. Uni undosh harflarimizdan, ya'ni otimiz undosh harf bilan boshlanib, en qo'yib ketaveramiz. Ba'zi bizda otlarimiz bor, masalan, aur, ya'ni haur yoziladi. H, ya'ni undosh harf, lekin en aur ishlatiladi bir soat ma'nosida. Keyin en aul bor. Xo'sh, o'shanaqalar hozir ko'rib ketamiz, avvalas bergan bo'lish kerak mana kitobda. U endi qoidaga istisno bo'ladi, isključение bo'ladi. U sanoqni o'zi yodlash orqali o'rganamiz. Ya'ni aurga, ya'ni haur yoziladi-ku, e deb qo'ya olmaysiz, unga enaur bo'ladi. Sababi
H telaffuz kılınmadığı için hour, hour deyip telaffuz kılınmadığı için en işletilerdi. Hali yana kuramız benim için hali. Pas da. Biz karay, yedim deyaptım, yaptı, düşündüz de. Bir de alınıp da senin için yedim, düşündüm için dedi. Yine karay, the sandwich wasn't very good. But the apple was nice. Görebilirsin mi? Endi de işletip getirdik klasik. Ne demek? Sebabı yana bir de koyda var bir yerde. Karay, koydan tamam. Söz de uçu. Ama tinglovchiga aniq bo'lgan narsalar haqida gaplashganimizda otlarimizni z ishlatamiz. Yangilik emas o'shani, ya'ni tinglovchi o'sha tinglovchi uchun yangilik emas. Mana sandwich bilan apple. Chunki boshida bir aytib qo'ydi bu so'zlovchi aytdi, uni qarang, bitta sandwich dedi, bitta olma dedi. Endi z ishlatadi. Sandwich juda yaxshi emasdi, ammo olma yaxshi edi. Qaysi olma, qaysi sandwichligini tinglovchi uchun bildi. O'shaning uchun bilganligi uchun aniq bo'lganligi uchun sandwich bilan apple. Qaysi olma degan paytda tushlik uchun yegan olmasi hamda sandwich bo'lganligi uchun aniq bo'lgani uchun aniq artikli ikkinchi gapda ishlatiladi. Umuman olganda qoida o'sha so'zlovchi va tinglovchiga aniq bo'lgan holatlarda otlar oldidan ishlatamiz. Joe says a sandwich an apple because it's apple bo'ldi. Men hozir o'zbekchasini aytdim, bu shart emas. Vaqt ketkizmaymiz. Xo'sh. Compare A and Z in these examples. Xo'sh, gaplardagi e bilan z ni taqqoslang debdi. A man and a woman are where sitting opposite me. Bitta erkak kishi, bitta ayol kishi meni ro'paramda o'tirishgan edi. The man was American, but I think the woman was British. Ko'rasizmi? Birinchisi ani ishlatdi, qandaydir bir erkak, qandaydir bir ayol ma'nosida. Keyingisi z ishlatib, chunki o'sha qandaydir bir ayol, qandaydir bir erkak ma'nosi uje ishlatib bo'ldi, endi aniq qo'yaveradi. Erkak Amerikan bo'lsa Amerikan, ammo menimcha ayol britaniyalik bo'lsa kerak. Ko'rayapsizmi? Ikkinchi gapda deyarli zey qo'yadi, chunki tinglovchiga aniq o'sha narsa. Qaysi erkak, qaysi ayol deydigan bo'lsa, mana o't meni oldimda ro'paramda o'tirgan dedi. When we were on holiday, we stayed at a hotel. Sometimes we ate at the hotel and sometimes we went to a restaurant. Qachonki biz ta'tildaligimizda bitta ajoyib restoranda qoldik. Bitta ajoyib. Sometimes we ate at the hotel and sometimes we went to a restaurant. Ba'zida biz mehmonxonada tanovul qildik va ba'zida biz restoranga, ya'ni bitta bir restoranga bordik mana. E z ishlatibdi. Bilasizmi, ikkinchi gapda chunki qaysi bir mehmonxona deydigan bo'lsa, biz qolgan, ta'tilimizda qolgan. Ikkinchisida mehmonxona aniq o'sha nazar tutibdi. Endi tinglovchiga yangiligi qolmadi, o'shancha z ishlatadi aniqligi uchun. B, we use the when we are thinking of specific thing. Biz z'ni maxsus bir narsalar o'ylaganimizda ishlatamiz. Compare qarang. Tim sat down on a chair, maybe one of many chairs in the room. Tim bitta stulga o'tirdi. Balkim xonadagi ko'plab stollarning birigadir deyapti. Bitta qandaydir ko'ryapsizmi, nomini berdi. Endi qarang. Tim sat down on the chair nearest to the door. Qarang. A specific chair, bu alohida stolda, endi qarang tarjimasi. Tim stolga eng yaqinda bo'lgan Tim eshikka eng yaqin bo'lgan stolga o'tirdi. Prima berdi ishlatdi. Sababi qaysi stol aniqlovchisi bor-da, buni qarang. Eshikni eng yaqinida turgan, yaqinidagi ma'nosida. Specific chair-da alohida ajratib ko'rsatilgan stolda, ya'ni stol deyman faqat. Eshikni oldidagi deyapti, ajratyapti eshik, eshikni oldidagi stol. Do you have a car? Mashinangiz bormi? Bitta, ya'ni biror bir specific car notmani ko'ryapsiz. I cleaned the car yesterday. Men kecha mashinani tozaladim. Misol men mana. Mana shu gapni men sizga aytmoqchi bo'lsam, I cleaned a car yesterday deyman. Misol men sizni, siz meni tanimasam. Qaray, tanimasam. Sababi men bitta mashina yuvdim bo'ladi tarjimasida. E ishlatib ketaman. Chunki siz meni mashinam bormi, yo'qmi bilmaysiz. O'shaning uchun e ishlatdim. Keyingi gapimda the car is mine desam, bu mashina meniki yoki the car is was very dirty. Mashina juda kir edi desam, the car ishga ishlatib ketaveraman. Agar men o'zimni oshinam, ya'ni tanishimga
yoki qarindosh urug' do'st birodarimga aytadigan bo'lsam, mana shu xuddi mana shu gapni qaytaraman. I clean the car yesterday. Sababi mana bu the car my carga teng bo'ladi, sinonim bo'ladi. Chunki ular meni biladi mashinam borligini. O'shaning uchun men ularga my deb urg'u bermadim-da. Unga, ya'ni ikkinchi shaxsga ma'lum bo'lgani uchun, aniq bo'lganligi uchun men zen ishlatib ketdim. Chunki ular meni mashinamni yuvishini biladi, men tushunarli bo'ldi, men bu menimcha zo'r tushunarli bo'ldi mashq. Misol, we use an when we say that what kind of things or person we mean. Biz qachonki foydalanamiz endi what qaysi turdagi narsalar yoki qaysi turdagi kishilarni nazarda tutgan paytimizda ishlatamiz, qarang. Compare. We stayed at a very cheap hotel. Biz bitta ajoyib, ya'ni arzon mehmonxonada qolgan edik. A type of hotel, ya'ni mehmonxonaning bir turi. The hotel where we stayed was very cheap. Biz turgan, ko'rasizmi, aniqlovchisi. Biz turgan mehmonxona juda arzon edi. Specific bu, ko'rasizmi, alohida. Qaysi buni alohidaligi biz turganda ajratib ko'rsatdik. We use them when it is clear which thing or person we mean. Biz zeran qachonki narsalar yoki shaxslar, ya'ni mana biz zedan aniq bo'lganda, ya'ni narsalar ham shaxslar ham, biz nazarda tutgan shaxslar ham narsalar ham aniq bo'lganda biz ishlatamiz. Buni yuqorida aytib o'tdim. Qachonki mana misol uchun xonada biz suhbatlashamiz, nima haqida? Xonadagi narsa, the light, chiroq, the floor, pol, shift, eshik, carpet, the carpet, ano gilam ma'nosida haqida gaplashganimizda, chunki bu aniq. Chunki biz nazar tutayotgan narsalarimiz aniq bir xonada bor. O'shaning uchun zey ishlatamiz. Can you turn off the light, please? Nothing light in this room. Chiroqni o'chira olasizmi, iltimos, deyapti. Qaysi chiroq degan paytimizda xonadagi, ya'ni ikki kishi xonada o'tiribdi. O'shanda u bir kishiga qarab aytadi. Can you turn off the light, deydi. Sababi ikkalasi ham bitta xonada o'tiribdi. Bu nazarda tutayapti, aytgan odam chiroqni o'chirasizmi deb xonadagi chiroqni aytayapti. O'shaning uchun zen ishlatadi. Xo'sh, I took a taxi to the station. Men stansiyaga taksi oldim. Bunga ham zey qo'ygan, sababi shahardagi stansiyada. Tinglovchi ham shu biladi qaysi stansiyani nazarda tutayotganligini. In a shop, I would like to speak to the manager, please. Do'konda qarang. Men menejer bilan gaplashishni xohlayman ma'nosida. The manager of this. Menejer bilasizlar, do'konda bitta bo'ladi ish boshqaruvchi. O'shaning uchun so'zlovchi zen ishlatadi, tinglovchi uni biladi qaysi menejerni nazarda tutayotganligini. We also say go to the bank, the post office. Biz shuningdek mana stansiyadan tashqari bankka ham oltin ishlatamiz, bankni. Post office'larni oltin ham ishlatamiz, deyapti. I have to go to the bank and then I am going to post office. Men bankka borishim kerak, keyin esa post office'ga bormoqchiman. Ya'ni mana o'zbek tilida nima bo'ladi? Pochtaxona bo'ladimi shunaqa. Speaker is usually thinking of a specific bank or post office. Mana office. So'zlovchi aynan bir qarang, maxsus bir bankda hamda post office nazarda tutayapti. And go to the doctor, dentist. Xuddi shunaqa yuqoridagilarga misol tariqasida mana yana the doctor ishlatamiz, the dentist, ya'ni doktor, shifokorni ham ga oltlardan ham har doim zey ishlatamiz. Claire isn't well. He's gonna the doctor. Claire yaxshi emas. U doktorga bormoqchi. O'zini doktoriga-da, specific. Ko'ryapsizmi? Uchun zey ishlatadi. Shahardagi doktorga. Ya bizda endi bularda, inglizlarda o'shanaqa, ya'ni doktor ular uchun alohida, qaraydigan doktori bor, tish shifokori bor. O'shancha zey ishlatadi. Ular biladi. Nimani, qaysi doktorni alohida doktor bor demoqchiman, o'shancha zey ishlatgan ular inglizlar. Compare the and a. I have to go to the bank today. Men bankka bugun borishimga to'g'ri keladi.
İzlere bank ne yahiye? Bu yerge yakın birer bir bank var mı diye. Birer bir kreş. No, no. I don't like going to the dentist. Men shifokorga borishni yomon ko'raman. My sister is a dentist. Meni singlim yoki opam bitta shifokoradir. U mo'g'anda mana kasal haqida yuqorida aytganmiz, ishlatadi deganmiz. We say once a week, three times a day. 1.50 pounds a kilo. Ya'ni mana bir haftada bir marta, bir kunda uch marotaba 150 funt sterling bir kilosiga ma'nosida. Qarang nima ishlatgan? Ishlatgan. I go to the cinema about once a month. Men oyda bir marotaba about taxminan degan ma'nosi bor. Haqida emas. Kinoga boraman. How much are those potatoes? Xo'sh. Pomidor deymizmi? Pomidor. Mana bu pomidorlarning narxi qancha? Ya'ni qancha turadi deyapti? 1 kilosi mana 150 funt sterling deyapti. Xuddi shunaqa oltin ishlatadi. Mana endi aniq artiklni bir necha qismga bo'lgan, o'shani o'rganamiz. Ya'ni bu katta mavzu bu ham yodlashimiz kerak, testlarda kerak bo'ladi. O'sha qarang, buni qoidasi ko'p. Iloj bo'lsa daftar olib hozirda yozib ketaverishingiz mumkin. A. We use the when there is only one of something. Ya'ni zeni qachonki biror narsani yagonaligi bor haqida, yagona biror narsa haqida gapirganimizda ishlatamiz. Bu birinchi qoida. Dunyodagi yagona narsa oltin demak. Have you ever crossed the equator? There is only one equator. Qarang. Equator dan hech kesib o'tganmiz, ya'ni ekvator chizig'i bor-ku o'sha. Ya'ni bitta ekvator chizig'i bor, o'shaning uchun z ishlatadi. Our apartment is on the 10th floor. Bizni turar joy 10-chi qavatdadir. Ya'ni 10-chi qavat bitta, ko'ryapsizmi? Mana Buenos Aires is the capital of Argentina. Argentinaning poytaxti bitta. Buenos Aires bo'lgandan keyin mana poytaxti z qo'ydi. Bu oyni mana I am going to away at the end of this month. Bu oyni yakunida men ketmoqchiman ma'nosida. Bu oyni yakuni bitta bo'lgani uchun z end. Oson-a bu. We use the plus superlative. Biz yana ikkinchi qoida orttirma darajadagi sifat olti ishlatamiz. Eng deymiz o'zbek tilida. Eng qarang. What is the longest river in the Europe? Mana. Yevropadagi eng uzun daryoni daryo nima deyapti? The longest, ko'ryapsizmi? Yes, bor yo'qdir. Hali qiyosiy orttirma, dar sifat darajalarini ko'ramiz. O'sha paytda siz ishlatilishini bilib olasiz yana. Compare the and an buni 71-72 da ko'rdik allaqachon taqqosangiz. The sun is a star. Quyosh bitta yulduzdir deyapti. One of many yulduzlarning bittasi deyapti. Ya'ni quyosh yagonaligi uchun z qo'yilgan, bitta birorta ma'nosida mana yulduzni oldidan sanalganligi uchun e qo'ygan. The hotel where we stayed was very old hotel. Biz turgan mehmonxona juda eski edi. Juda bir eski mehmonxona edi desa juda bir ma'nosida. Shunaqa mana bu ham yagona. Chizishmasak bo'lmaydi, o'sha 3 ta mavzumiz 48 minut oldi. We say the same. Your sweater is the same color as mine. Not is same color. Qarang. Sizning sviteringiz meniki kabi bir xil rangda. Ya'ni ko'rasizmi, the same bir xil degani o'shani oldi, same o'zi emas, z bilan kelatyapti. Are these keys the same? Bu kalitlar bir xilmi? Deyapti. The same bir xil. Sifat o'rnida keladi. See, we say the world, dunyo, the sky, osmon, the universe, olam, the sea, dengiz, the sun, quyosh, the ground, yer, the moon, oy, the country, ya'ni mamlakat, shahar emas, mana the earth, yer ma'nosida nima bo'ladi? Z ishlatamiz. Chunki bular dunyoda tanho yagona. I love to look at the stars in the sky, not in sky. Qarang. Men osmonda yulduzlarni kuzatishni yaxshi ko'raman. Osmonda zeska. Do you live in a town or in this country? Sen bir shaharchada yashaysanmi yoki mamlakatdami? Ko'rasizmi, hammasi yagona z qo'shilgan hammasi. We also use earth without z. When we think of it as a planet in space like Mars, Jupiter. Qarang.
Erzde zesiz işletemiz yaptı. İşletsegen bolat yaptı. Kaç olan degen de o yani planeta planetanı biz nazarda tutganımızda Mars, Jupiter kabi. Which is the planet nearest Earth? Mana. Qaysi planeta eng yaqin? Ko'ryapsiz planeta ma'nosida. Eng yaqin yerda planetasi qaysi deymiz? Bu shunaqa ya'ni planeta planeta ma'nosida ishlatmaymiz ekan zen. We say space without Z when we mean space in the universe. Qarang. Space da Z ishlatamiz ekan qachonki olamdagi bir bo'sh joyni nazar tutganimizda. Boya ham aytib ketdim, space bo'sh joy ma'nosida Z ishlatilmaydi. There are millions of stars in space. Ya'ni bo'sh joy emas, fazo ma'nosida ishlatilmaydi. Xo'sh, fazoda juda millionlab yulduzlar bor. I tried to park my car, but the space was too small. Qarang. Men mashinamni parkovka qilishga harakat qildim, ammo joy, ya'ni bo'sh joy juda kichkina edi. Qani, ya'ni mana space bo'sh joy ma'nosida keladi, z yun ya'ni fazo ma'nosida oltin z kelmaydi desak bo'ladi. We say go to cinema yoki z center, ya'ni sinema bilan kinoteatr oltinimiz ishlatamiz ekan. Bu ham bir qoida, yozing. I go to the cinema a lot, but I haven't been to the theater for ages. Men kinoga boraman, juda ko'p kinoga boraman, ammo asrlar davomida kinoteatrda bo'lmaganman ma'nosida. Hop, televizor Z ishlatiladi, ammo radio Z bilan ishlatiladi. Zeni ham oldi, televizorni ham oldidan Z ishlatilishi mumkin. Qachon desak, televizor emas, uni bir nima desak, qismi ma'nosida Z ishlatamiz, bu ahamiyatsiz hozircha. Demak, radioni oltin Z, televizorni oltin qo'ymaymiz. I watch TV a lot, but I don't listen to the radio much. Men televizor, juda ko'p televizor ko'raman, ammo ko'p ham radioni tinglayvermayman. But can you turn off the television please? Ana ko'ryapsizmi? Zeni ishlatgan. Televizorni o'chira olasizmi? The television is a TV set. Ya'ni TV setga, ya'ni uni bir qismini nazarda tutganimizda biz ishlatamiz televizorni oltin. Lekin umuman gapirganimizda televizor deb ishlatmaymiz. Xo'sh, the internet has changed the way we live. Internet oltin haram bizga keladi, qarang. Internet biz yashab turgan yo'lni, olamni o'zgartirdi ma'nosida. We usually say breakfast, lunch, dinner without the. Mana nonushta, tushlik, kechki ovqat ma'nosida z'ni ishlatmaymiz. What did you have for breakfast? Have bilan keladi bular, lekin tushlik, nonushta uchun nima yedingiz? Shunaqa. But we say a big lunch, a wonderful dinner, an early breakfast desak qarang. We had a very nice lunch. Bitta bir ortada. Not had very nice lunch deyolmaymiz. Biz bir ajoyib bir nonushta obedga ega bo'ldik ma'nosida. Tushlikka. We say size 40 sirs, ya'ni platform 5 etc. without C. Ya'ni mana 43-chi razmer, ya'ni razmer 43, ya'ni platforma 5 ma'nosida zeni ishlatmaymiz. Bizning poyiz 5-chi platformadan, ya'ni platforma 5 dan jo'naydi ma'nosida z qo'yolmaymiz. Chunki mana bu do you have these shoes in size? Qarang. Bu nima deyapti? In size 40 shoes. Buni eslab qolishimiz uchun eng oson yo'lni aytaman. Birinchi mana ot keladi-ku, platform 5, ya'ni 5-chi platforma degan payt yoki 43-chi razmer yoki razmer 43 deydigan bo'lsak, oldidan
Atoqlı nima deysan? Turdosh ot keladigan bo'lsa, mana bular kabi, turdosh ot keladigan, keyin raqam keladigan bo'lsa, hech qanday zey ishlatmaymiz. Agar bulardan keyin 5-inchi platforma deydigan bo'lsak, fif 5dan keyin mana TH bor-ku, biz inch deb beradi. TH platform desak bo'ladi. O'shanda biz zey ishlatsak bo'ladi, lekin hozir bu yerda mana buni o'zini yodlab qolishimiz kerak, zey ishlatiladi. Endi mana ikkinchi qismi zeyni, school ve school. Yani qo'yiladigan, qo'yilmaydigan joylari bor, zeyni ma'nosiga qarab farqlab olamiz. Compare school and the school. Like, Ellie is 10 years old. Every day she goes to the school. She is at school now. School starts at 9 and finishes at 3. Qarang. Ellie, mana Ellie bo'ladi. Xo'sh, 10 yoshda u har doim maktabga boradi. U hozir maktabda. Maktab 9'da başlanadı, 3'de tügeydi. Bu Ellie'nin description, Ellie'nin tasviri bu okuyucu sıfatı da. Çünkü kurevsizler okuyucu sıfatı da varken ki school'da altta Z koymayken bunlar. Karayın. We say a child goes to school. Ben bunlar okuduk. Tercih mahkete veriyorum Özbekçesini. Biz bir bala mektepke varadı. Ya ki talebe sıfatı da mektepte. Biz mana qarang, o'ylamaymiz ki aynı bir maktab ma'nosida. Biz o'ylaymiz maktab umuman olgandagi bolalar o'rganadigan learning center deyapti, sinfxonadagi o'quv dargohi deyapti. O'shanday holatlarda ishlatilmaydi. Umuman endi qarang, ota-ona borsa nima bo'ladi? Ya'ni mehmon sifatida borsa Z qo'yiladi deyapti, qarang. Today Ellie's mother wants to speak to her daughter's teacher. So she has gone to the school to see her. She is at the school now. Today Ellie'ning bugun Ellie'ning onasi qizining o'qituvchisi bilan suhbatlashish, ya'ni suhbatlashmoqni afzal bildi, ya'ni suhbatlashishni xohladi. Natijada esa u maktabga bordi uni ko'rish uchun. Qarang, the school ko'ryapsizmi? U hozir maktabda. Kim nazar tutdi? Shi deb mana ota onasi nazar tutdi. Ellie'ning onasini. Ellie'ning onasi talaba emas. U maktabda emas. U maktabga bormadi. Agar u Ellie'ning o'qituvchisi bilan gaplashishni xohlaganda, u maktabga bordi. Ya'ni xohlagan paytda bor. Ellie'ning maktabiga specific building. Qarang, tushundingizmi? Bu umuman qarang, aytib ketaman. Biror kim maktabda, shunchaki pastak nafaqat maktab, mana prison qamoq deyilgan, hospital mehmonxona, uzr, mana shifoxona, universitet, kollej, yana cherkov, qamoq ma'nosida umuman olganda mana shu skulga birga ishlatiladi. Umuman olganda biror kim u yerga mehmon sifatida borsa, zey ishlatamiz. Yo'q, u yerda u misol vaqtinchalik o'qib tursa, qamoqxonada vaqtinchalik qamoqda bo'lsa, davolanayotgan bo'lsa vaqtinchalik, universitetda o'qiyotgan bo'lsa, kollejda o'qiyotgan bo'lsa, cherkovda ishlayotgan bo'lsa, qo'yilmaydi hech qanaqa zey. Mehmon sifatida borilsa, zey qo'yiladi. Qarang, bir kitobda misol o'qiymiz. B. We use prison biz sanadik. Biz shuningdek mana bularni ham bir xil yo'lda ishlatishimiz mumkin. Biz zeyni qachonki umuman olgandagi, ya'ni bu joylarda umuman olgandagi fikrlari haqida o'ylaganimizda zeyni ishlatmaymiz. Ular qarang, endi misolni qarang, zo'r tushunasiz. When I leave school, I plan to go to university, go to college as a student. Qachonki men maktabni tark etsam, universitetga yoki kollejga borishni plan qildim, ya'ni niyat reja qildim. Talaba sifatida, ko'rasiz, talaba sifatida aytibdi. I went to the university to meet Professor Thomas as a visitor, not as a student. Men universitetga Professor Thomasni, ya'ni Thomas bilan uchrashgani bordim. Mehmon sifatida boryapman, as a visitor. Tashrif buyuruvchi sifatida boryapti, talaba emas. Joe had an accident last week. Joe o'tgan haftada baxtsiz hodisaga qurboni bo'ldi. He was taken to hospital. U shifoxonaga olib ketildi.
U hamon shifoxonada hozir bir as a patient. Vaqtinchalik uni bemor sifatida yotibdi, o'shuncha zey ishlatmagan. Endi zey ishlatgan qarang. Jane has gone to the hospital to visit Joe. Jane esa qarang. Joe'ni ko'rish uchun shifoxonaga tashrif buyurdi, ya'ni bordi ma'nosida. She is at the hospital now. U hozir shifoxonada as a visitor, not as a patient. Tashrif buyuruvchi sifatida, bemor sifatida emas. Ko'ryapsizmi? Mehmon sifatida, tashrif buyuruvchi sifatida zey ishlatgan bular. Yana bitta misol o'qiyman, yana ham tushunarli bo'ladi. Keyin to'xtatamiz buni. Ken's brother is in prison for robbery. Kenning akasi o'g'irlik uchun qamoqxonada. Zesi yo'q. U mana u mahbus. Biz o'ylamaymizki, specific prison anglan imanisim. Aynan bir maxsus qamoqxona deb o'ylamaymiz buni, qarang. King's Ken went to the prison to visit his brother. Ken o'zini akasini ko'rish uchun qamoqxonaga tashrif buyurdi, bordi. We went as a visitor. U bordi tashrif buyuruvchi sifatida. Not as a prisoner. Yo'q. U ana nima desam, mahbus sifatida emas. Tushunarli bo'ldi, menimcha. See, we say go to bed, be in bed. Mana shunaqa ibora, ya'ni jumlalar bor. Biz z ishlatmaymiz. Ya'ni yotmoq, uyquga ketmoq ma'nosida go to bed bo'ladi. Go to the bed emas. Yoki I am in bed desam yotoqdaman ma'nosi. Z ishlatmaymiz. I am going to bed now. Men hozir yotmoqchiman. Good night. Do you ever have breakfast in bed? Siz yotoqda hech nonushta ega bo'lasizmi ma'nosida? In bed ko'rasizmi? But I sit down on the bed. Men yotoq, ya'ni krovatga o'tirdim ma'nosida. Specific piece of furniture. Ya'ni bed krovat ma'nosida z ishlatiladi. Lekin yotoq joy ma'nosida, yotoqqa ketmoq, yotoq joy ma'nosida z ishlatilmaydi. Ko'rasizmi? Aynan bir mebelning bir qismi deyapti. Go to work, be at work, start work, finish work, etc. Qarang. Ishga bormoq, ishda bo'lmoq, ishni boshlamoq, ishni tugatmoq ma'nosida ham yuqorida aytganimiz ishlatilmaydi. Chris didn't go to work yesterday. Qarang. Chris ishga kecha bormadi. Z bo'lmaydi bu yerda. Go to work da xuddi go to bed ga o'xshagan. Bularni yozib o'tlashligimiz kerak. What time do you usually finish work? Soat nechida odatda ishni tugatasan ma'nosida. Finish work, ko'rayapsizmi? Go home, yana o'shalar davomi. Go come home, arrive home, get home, be at home, do something at home. İşte biror narsani qilmoq ma'nosida ham zey ishlatmaymiz. It's late, let's go home. Kech bo'ldi, ketdik uyga. I don't go out to work. I work at home. Men ishga borishni xohlamayman. Uzr, ishga emas, uyga borishni xohlamayman. Pastaga. Men ishga borishni xohlamayman. Men uyda ishlayman ma'nosi. Mana zeyni uchinchi qismiga ham keldik, ya'ni ba'zi hollarda bu ishlatilmaydi. Qarang. Hey, when we are talking about things or people in general, we do not use the. Qachonki narsalar yoki odamlar haqida umuman gaplashganimizda biz zeyni ishlatmaymiz. Umuman olganda qarang. I'm afraid of dogs, not the dogs. Qarang. Men kuchuklardan qo'rqaman. Umuman olganda qo'rqaman kuchuklardan. Nega uchun zey ishlatmaymiz? Dogs in general, not a specific group of dog. Ko'ryapsizmi? Kuchuklarni bir alohida bir guruh emaski. Ve ishlatmadik ma'nosida. Doctor are usually paid more than teachers. Qarang, doktorlar o'qituvchilarga qaraganda ko'proq haq to'lanadi. Umuman to'lanadi, ko'ryapsizmi? Aynan bir doktorlar toifasiga emas, yoki aynan bir o'qituvchilarning turidan emas. Tushunarli bo'libdi. Umuman olganda biz ishlatmaymiz. Do you know everybody who collects stamps? Kimnidir bilasanmi, markalarni yig'adigan ma'nosida anybody. Life has changed a lot in last 30 years. Hayot oxirgi 30 yilda juda ko'p o'zgardi. Umuman o'zgardi, ko'rasiz, aynan bir hayotning jamhasi emas. O'shaning uchun life ishlatmaymiz. The life emas. We say most people, most shops, most big cities, qarang. Biz ishlatmaymiz bu yerda. Chunki ko'p deganda most, meniga sinonim. Most shops accept credit card. Ko'plab do'konlar
kredi kartlarını kabul kılışar. The most demeyemiz. The most en koptuk bu kitaptan demez. We use the when we mean specific things or people. Biz the işletemiz. Kaçan ki aynı bir, yani mahsus bir narsalarını hem de adamları nazarda tutkanımızda. Yani in general da the işletmeyemiz dedik. Yani bir, aynı bir adam ya ki narsalar bugünde zeyni şatamız, takkosayımız, in general, without ze. Children from, learn from play. Children in general, karim. Balalar, oyundan, yani oynaş arkalı örgənər. Umagende, örgənərdə, balalar, kulebisi umagende. We took the children to the zoo, a specific group, perhaps the speaker's children, karim. Biz, balalarını zaparkı olib bordik manosda. Qaysi bolalar desam, spesifik bir aynı bir guruh nazar tutilayapti bu yerda. Balki so'zlovchining bolalaridir. Tushunyapsizmi? Aynı bir guruh odamlari bo'lsa, biz ishlatamiz. Misol yana I couldn't live without music. Men musiqasiz yashay olmayman. Umuman musiqasiz nazar tutyapti, qarang. The film wasn't very good. Film yaxshi, juda ham yaxshi emas edi, but I like the music. Ammo men uni musiqasini yoqtirdim. Qaysi musiqa deydigan bo'lsak, spesifikligi mana shu kinoda soundtrack sifatida qo'yilganligi. The music in the film. All cars have wheels. Hamma mashinalar baloniga ega. Umuman olganda mashina balon emas, o'rin. All the cars in this car park belong to people who work here. Hamma mashinalar mana bu parkdagi bu yerda ishlaydigan odamlarga aloqador, ya'ni qaysi mashinalar desa, mana bu parkdagi ajratib ko'rsatadi. Sugar isn't very good for you. Shakar siz uchun juda yaxshi emas. Can you pass the sugar please? Shakar bizga olib olasizmi, iltimos? Space bu aynan bu shakar. The sugar on the table. Ya'ni stoldagi, masalan, bu qoida anovga ham to'liq bu qoidani o'tganmiz sizlar bilan. So'zlovchi va tinglovchiga aniq bo'lgan narsalar haqida bo'lganmiz. O'sha qoida xuddi mana shu yerda nazarda. See, the difference between something in general and something specific is not always very clear. Qarang. Yuqoridagi biror narsa umumagandagi narsalar yoki maxsus bo'lgan biror narsa o'rtasidagi farq har doim ham aniq bir ko'rinishda bo'lavermaydi, deyapti. Farqini qaranglar. Umumaganda qarang, without they, specific people things bo'lganda they bilan qarang. I like working with people. Men odamlar bilan ishlashni yaxshi ko'raman. Umuman odamlar ko'ryapsan, people in general. Endi maxsusiga qarang. I like the people I work with. Men odamlarni yaxshi ko'raman. Qaysi odamlar deydigan bo'lsak, buni men ular bilan ishlaydigan odamlar guruhini aynan bir specific guruhida bu ajratib ko'rsatdi. O'zbek tilidagi ajratuvchi ot desak ham bo'ladi. I like working with people who say what they think. Men odamlar bilan qaysiki ular nima deb o'ylaydigan odamlar bilan ishlashni yaxshi ko'raman. Not all people, but people who say what they think is general idea. Ko'ryapsizmi? Do you like coffee? Coffee in general. Umuman kofeni yaxshi ko'rasizmi? The coffee we had after dinner wasn't very good. Coffee biz mana kechki ovqatdan keyin ega bo'lganimiz yaxshi emas ekan. Specific coffee da bu. Qaysi deydigan bo'lsak, kechki ovqatdan keyingi. Zeyni 4-chisi, xo'sh, mana the giraffe, the telephone, the old. Xo'sh, study this sentence. The giraffe is the tallest of the all animals. Qarang. Jirafalar hamma hayvonlarning eng uzuni. Ajratib ko'rsak, umumiy jirafalar nazarda tutyapti. Ya'ni ajratib ko'rsak, ya'ni umumiy jirafalar nazarda tutyapti verdi. The bicycle is an excellent means of transport. Ya'ni velosiped ajoyib, ya'ni bitta ajoyib transport vositasidir. When was this camera invented? Kamera qachon kashf qilingan? Qarang, bu yerda endi buni ham o'qiysiz. Dollar is the currency of United States.
Yani dolar Amerika Qo'shma Shtatlarini pul birligi deyapti. Qarang, endi bu yerda qarang, otlashyapti da bu yerda, nima deysan? The giraffe deganda undan keyin fil keladi birlikda, to'g'ri, lekin otlashyapti. Men o'zbek tilida shuni jirafalar deb otlashgan otlashganligi uchun buni tarjimasi umumiy bo'ladi. Jirafalar, velosipedlar, kameralar, kamerasi shart emas, lekin otlashyapti dedi. O'shaning uchun Z qo'yilyapti, ya'ni bir turdagi hamda umumiy biror narsa nazarda tutayapti. Uzr, umumiy biror narsa emas, ajratib ko'rsatayapti-da jirafalarni, bicycle'larni umumiy ajratib ko'rsatayapti. In these examples Z does not mean one specific things. Qarang. Mana endi izoh beribdi tepadagi. Yuqoridagi misollarda Z aynan bir specific, aynan bir maxsus biror narsani nazarda tutmaydi. The giraffe, ya'ni jirafa is specific type of animal. Ya'ni jirafa hayvonlarni maxsus, ya'ni alohida bir turi. Ya'ni bizda bo'linib ketadi jirafalar, kengurular, ya'ni tigerlar. Shuning uchun hayvonni biror bir turi jirafalar deyapti. Not a specific giraffe. Aynan bir mana yo'q, bu ayni bir jirafani turini nazarda tutmayapti deyapti. We use the in this way to talk about type of animal. Ya'ni hayvonlarni turi haqida suhbatlashganimizda zeni ishlatamiz. Mana hayvonlarni turi, motosikllar, kamera, xuddi shunaqada bu. Yoki mana mashinalarda turi. In the same way we use the for musical instruments. Demak, mana musiqa instrumentlari, asboblari oldidan ham zeni ishlatamiz ekan. Can you play the guitar? The piano is my favorite instrument. Ko'rasizmi, zey ishlatgan. Compare, qarang, taqqoslaymiz endi. I would like to have a piano. Men bitta pianoga ega bo'lishni xohlayman. I can play the piano. We saw a giraffe at the zoo. Biz bitta jirafani ko'rdik zooparkda. The giraffe is my favorite animal. Jirafalar meni sevimli hayvonim, ko'rayapsizmi? Bu mana jirafa hayvonlarni bir turi, keyin musiqalarni instrument turi, o'shancha zey ishlatyapti. Not, ya'ni yodda tuting, then man without the human being, beings in general, human race. Qarang. Without, ya'ni zesiz men teng bo'ladi. Umuman olgandagi mana kishilarga, kishi turlariga, mana the human race-ga. What do you know about origins of man, not the man. Ya'ni kishilar deb umuman ana z qo'yilmaydi-da, chunki men bularga sinonim bo'ladi. Ko'pligini izohlab kelyapti. Bulardan keyin ot fe'limiz birlikda turadi, lekin u erkaklarni kelib chiqishi haqida nima deysiz ma'nosida? B the old, the rich. Yana sifatlashib, otlashgan mana bular. Sifatlarimiz otlashibdi endi. We use the plus adjective without noun to talk about group of people. For example, biz sifatlarga zeyni qo'shib ishlatamiz, otlarsiz, odamlarda guruh haqida suhbatlashganimizda. Misol uchun, the old. Old qaraydi, z bo'ldi-da, otlashdi, bu qaralar bo'ldi endi. Ush, the elderly, yosh kattalar, the rich, boylar, the poor, kambag'allar, the homeless, uysizlar, the unemployed, ishsizlar, the sick, kasallar, the injured, jarohatlilar, jarohatlanganlar. Mana qarang, o'zi aytib qo'ydi. The old people ga teng. The rich people ga teng. Do you think the rich people, ya'ni the rich would pay higher taxes? Sizningcha boylar ko'proq, kattaroq soliq to'lashligi kerakmi ma'nosida? We need to do more to help the homeless. Biz uysizlarga yordam berishligimiz zarur. Ko'proq yordam berishligimiz zarur. Ko'ryapsizmi, the rich. Ya'ni the rich people deya olmaymiz. Ya'ni rich people deb o'zini ishlatsak bo'ladi, lekin the keldimi orqasidan ot tushib qoladi degan. Chunki buni o'zi otlashyapti, the rich bo'lib.
boylar bo'lib. Note we not that we say the old not the oldest the poor the, not the poor. Ya'ni undan keyin sifatlarimizga es qo'shmaymiz agar ot deb qo'ymaymiz deyapti. Mana shuni ham esingizda tuting. The rich, the homeless, etc. are plural. Ya'ni bular ko'pliklar deyapti. For one person we say qarang, bir kishi uchun nima deymiz? A rich man, bitta boy kishi. A rich deya olmaymiz. Orqa bu o'zi bitta rich boy degani sifatda oltin e kelmaganligi uchun otda oltin keladi. Agar otimiz oltin sifat bo'lsa, e keyin keladi. O'shanday holatda mana kelibdi. A rich man, a homeless person. Uysiz, bitta uysiz kishi, bitta boy kishi ma'nosida. Az agar boylar deydigan bo'lsa qanday bo'ladi? Boylar bo'lsa the rich bo'ladi. Ha? Bu qaysiga teng bo'ladi desak, rich people ga teng bo'ladi mana. Osonmi? C. Oh, the French, the Chinese mana. Bularda ham zey ishlatgan sababi bir millat ifodalaydi bular. Qarang, we use the plus a few nationality adjectives that end in ch or sh. For example, qarang, biz zeni qo'shib ishlatamiz nimalar bilan? Bir qancha millatni ifodalaydigan sifatlar bilan. Oxiri nima bilan tugashlik kerak? O'zbek tilidagicha yoki kishi bilan tugashlik kerak. Qarang, the French ma'nosida. Fransuz edi, sifat edi, qarang. Keyin endi fransuzlar bo'lib ketyapti. Yani. Bu ham xuddi tepadagi kabi otlashyapti. Fransuzlar, the Dutch, Niderlandiyaliklar, the British, Britaniyaliklar, the English, Inglizlar, the Spanish, ya'ni Angliyaliklarda, Ispaniyaliklar. Ko'ryapsizmi? Oxiri yani, ish bilan tugayapti. Hamda oldidan the ishlatyapti. Ya'ni millat nomi bular. The meaning is plural, the people of that country. Ma'no ko'plikda, ya'ni o'sha mamlakatni odamlari. The French are famous for their food. Fransuzlar o'zini taomlari bilan mashhur. French, qarang, French are bo'lmaydi. Chunki oltin zey ishlatilish kerak, otlashish kerak bular. We do not say a French yoki or an English singular. Biz bitta fransuz, bitta inglizlar deb birlikda ishlatmaymiz ekan. Qarang qanday ishlatamiz. Misol uchun I met a French woman orqasidan ot kelishlik kerak. Agar o'zini ishlatmoqchi bo'lsak, I met a French qora harf bilan bergan osonmi? I met a French woman an English guy. Ko'ryapsizmi? Men bitta birorta fransuz ayolini uchratdim yoki bitta ingliz bolasini uchratdim ma'nosida. Mana en mana oltdagi sifat, ya'ni otni undan keyingisi undosh bo'lgani uchun en ishlatildi, emas. Buni ham aytib o'tdim ma'lumot sifatida. Bu tushunarli bo'ldi. Orqasida ot kelishi kerak agar French keladigan bo'lsa. Z bo'lmasa demoqchiman. We also use the plus nationality words ending in EC or double S. Yuqoridagi bu qoidaga singari men bunaqa tugasa ham oltin Z ishlatamiz deyapti. Z Chinese, Xitoyliklar, Portugaliyaliklar, mana Shvetsiyaliklar singari. These words can also be singular. Bu so'zlar birlikda ham ishlatilishi mumkin. Qanday deydigan bo'lsak, mana a Chinese, a Swiss kabi. Buni yozib yotlash kerak ajratish uchun. Sal bu nima deysam, chalkashtirishi mumkin. Mana bu ya'ni CH, SH bilan SH bilan tugaydiganlar dan keyin ko'plikdagi ot keladi. Xo'sh. Men ES, IS, SS bilan boshlanadiganlar, tugaydiganlar oltin esa birlik ishlatilishi ham mumkin ekan. With other nationality words the plural ends in S usually without the. Qarang. Boshqa millat so'zlari bilan ko'pliklar tugaydi, qarang, s bilan tugaydi, zsiz bo'ladi bular deyapti, qarang. Italians, Mexicans zays bo'ladigan bo'lsa are very friendly. Ular juda do'stona. Agar bitta an Italian bo'lsa Italians, a Mexican bo'lsa Mexicans.
ziyasız bular yani bular mana shular bilan tugaganligi uchun oson bo'ldi deb o'ylayman. In all cases you can use adjective plus people. Hamma holatlarda ham sifat qo'yib berishingiz mumkin odamlarga, qarang. Misol uchun French, Chinese, Mexican people are very friendly. Juda do'stona odamlar deyapti. Xo'sh, mana ismlar Z bilan yoki Z'siz holatlari. A. We do not use Z with names of people. Helen, Helen Tyler. Ya'ni biz Z'ni odamlarning ismi bilan ishlatmaymiz. Helen, Helen Tyler kabi. In the same way, we do not use the with most names of place. Men xuddi shu yo'lda biz Z'ni joylarda juda ko'plab nomlari bilan ham ishlatmaymiz deyapti. Misol uchun buni xullas atoqli otlar oltin zey kelmaydi deyapti-da. Atab qo'yiladiki chunki continents, ya'ni qit'alar oldidan zey ishlatilmaydi. Misol Afrika, not the Africa, South America, xo'sh countries, states. Mamlakatlar shtatlar oldidan ham kelmaydi. France, Japan, Texas, islands, ya'ni orollar oldidan ham kelmaydi. Sicilia, Tasmaniya, cities, town, ya'ni shaharlar, shaharchalar oldidan ham kelmaydi. Kaira, Bangkok, mountains, tog' tizmalari, mountain range, tog' tizmalari oldidan ham kelmaydi. Everest, Kilimanjaro kabi. Ya'ni buni yozish kerak darhol. Atoqlar oldidan kelmaydi qoidasi bilan. But we normally use the in names with republic, kingdom, states. Ammo biz odatda respublika, ya'ni qirollik, ya'ni va shtat deganimizda zeyni ishlatamiz ekan. Qarang. The Czech Republic bo'lsa, mana respublika borligi ishlatildi. The United Kingdom bo'lganligi uchun mana qisqartmasdan ham the UK, the USA ko'rayapsizmi shtatlar. The Dominican Republic, the United States of America bo'lsa, the USA. Zey keladi bular. Bular o'z mana shu 3ta bu eslab qolishga oson. Have you been to Canada or to the United States? Qarang. Kanada oldin qo'yilmayapti. United States, states bo'lganligi uchun qo'yilyapti. Shtat, respublika, qirollik bo'lsa qo'yiladi. B. When we use Mr., Mrs., Captain, Doctor plus a noun who do not use the. So we say mana biz Mr. de yo janob yoki xonim, kapitan, doktor de ismga qo'shib ishlatamiz va o'shanday holatlarda zeyni ishlatmaymiz ekan. Misol, Mr. Johnson, Dr. Johnson, Captain Johnson, President Johnson bo'lsa, zey ishlatilmaydi. Misol mana yana. Xo'sh, Uncle Robert, Sons, Catherine, Queen, Catherine bo'lsa-da, amak Robert amaki yoki Avliyo Katerina, Qirolicha Katerina bo'ladigan bo'lsa ham zey ishlatilmaydi. Compare. We call the doctor. Biz shifokorga telefon qildik. We call the doctor Johnson bo'lsa, undan keyin mana atoqlot bo'lganligi uchun zey qo'yilmaydi. The doctor bo'lsa, aniq bir shifokor bo'lganligi uchun zey qo'yilgan. Ya'ni ularning shifokori bor deganimiz maxsus. We use mount equal mountain and lake before name is the same way without zey. Ya'ni mana suv havzalarida oldidan ham kelmaydi deb bir so'z bilan. Cho'qqilarda oldidan ham kelmaydi. Mount, mounts, ya'ni mountain, Everest, ya'ni Everest cho'qqisi, Mount Etna hamda Lake Superior, Superior ko'li yoki Victoria ko'li desakda qo'yilmaydi. Ammo o'zi kelsa qo'yiladi, qarang. They live near the lake. Ular ko'l yonida yashashadi. Qaysi ko'l desa, aniq bo'lgani uchun, ayni bir ko'l bo'lganligi uchun so'zlovchi va tekinlovchiga xos bo'lgani uchun zey ishlatilgan bu yerda. Agar oldidan atoqli ot keladigan bo'lsa, qo'yilmaydi. They live near Lake Superior. Mana. Kimdir nomiga atab qo'yilgan. C. We use the with the names of ocean, seas, rivers and canals. Biz zeni okean nomlari, dengiz, daryo hamda kanal suv havzalari oldidan demak ishlatamiz ekan, qarang. Masalan Atlantic Ocean desak qo'yiladi. Suv havzalari oldida ishlatiladi demak.
Lekin edi kul bilen tağ çoklar altın ki magendi su hazırlar altın ki ladı. Hindistan akyanı Mediterranean kulu yani dengizi degan. The Rhine Red Sea Kızıl Dengiz mana. The Channel between France, Brazilya, Britanya ve Fransa ortasındaki kanal deydigan bo'lsa, Amazonka, mana Nil, Suez kanal hammasida qo'yilgan. Videos, the names of deserts. Mana sahrolar isimlarini oldidan kelar ekan. The Sahara Desert, the Gobi Desert, Sahara hamda Gobi cho'llar desak qo'yiladi. Sahrolar desak, Sahroy Kabir. We use the plural names of people and place. Qarang. Ko'plikdagi otlarimiz, ya'ni odamlarni ko'plikdagi ismlari hamda joylar haqida gaplash, joylarni ko'plikdagi ismlar haqida gaplashganimizda siz qo'yamiz. People, the Taylors, ya'ni Taylorlar deb ularni oila a'zolarini nazarda tutganligimiz uchun siz qo'yilgan. Mana teng the Taylor family. The Johnsons bo'lgani uchun the Johnson families bo'lyapti. Countries bo'lsa, the Netherlands, the Philippines, the United States, mana qarang. Hammasida ko'plikdagimi joylarda yoki va odamlarning ko'plikdagi ismini z qo'yasiz. Orollar guruhi, the Canaries, Bahamas qo'yiladi. Mountain range, Alp, Ural. We say the north of Brazil yoki the southeast of Spain bo'lsa qo'yiladi. Ammo mana Northern Brazil without the Southern Spain bo'lsa qo'yilmaydi. Ya'ni Aaron bilan ishlatilgan bo'lsa z ishlatilmaydi. Compare. Sweden is in the Northern Europe. Spain is the South. Ko'ryapsizmi? Bu yerda Northern bo'lganligi uchun qo'yilmagan, ammo South bo'lgani uchun qo'yilgan. We also North yoki South etc. foydalanamiz. Zesiz ba'zi hududlar hamda mamlakatlarni ismlari bilan kelgan paytda. Misol, North America, North Africa, mana Shimoliy Amerika, mana Janubiy. Ko'ryapsizmi? Hammasida ammo orqasida mana atoqlot kelargan bo'lsa ham baribir z ishlatilmaydi. Ammo o'zi kelganda mana Braziliyaning shimoli yoki mana Ispaniyani sharqi nima Ispaniyani mana sharqi deydigan bo'lsak, lekin keladi. Note that on maps that is not usually included in the name. Qarang. Yodda tutingki, maps ya'ni xaritalarda z odatda ismlarda ismlarda z'ni o'z ichiga olmaydi deyapti. Ana ikkinchisi ismlar bilan. Names without z. We do not use the with names of most city streets, roads, squares, parks qarang. Biz ko'plab shaharlarni, yo'llarni maydonlarni, parklarning ismlari bilan z'ni ishlatmaymiz. Qarang, Union Street, ya'ni umuman ko'rasizmi, ko'cha nomi. Abbey Road bu yo'l nomi deymiz, mana Avenue, Broadway, Hyde Park, Times Square, hammasi mana xullas ko'cha nomlari, yo'l, maydon, parklar oldida hech qachon z'ni ishlatmaymiz. Names of many public buildings and institutions, airport, stations, universities, and also some geographical names are two words. Ko'plab jamoatchilikka xos bo'lgan binolarning ismlari va birlashmalar bor-a bizda: aeroport, stansiya, universitet va boshqa geografik ismlar ikkita so'zdan iborat bo'ladi. O'shanday holatda qarang, Manchester aeroport qo'ymagan. The first word is the name of place or person. Harold qarang. Birinchi so'z joy nomi yoki kishini nomi bo'ladi, xuddi mana Harold Manchester kabi. Those names are usually without z. Bu
otlar odatda zins ishlatiladi. Sababi nima deydigan bo'lsak, sababi atoqlot bo'ladi. Manchester har bir atab qo'yilgan biror bir kishiga. Atoqlotlarni oldin zey qo'ymaymiz, bo'ldi, tamom. In the same way we say, bir xil yo'lda mana qo'yamiz. Ba'zi yo'llarda qo'yamiz, qarang. Victoria Station, not there. Ya, qo'yamiz demayapti. Ba'zi yo'llarda biz aytamiz. Buckingham Palace, Canterbury Cathedral, Edinburgh Castle, Cambridge University, Sydney Harbour, qarang. Qo'yilmagan hammasi, chunki atoqli oti bor bir qismida. Compare Buckingham Palace bo'lsa, but the Royal Palace. Royal is an adjective, it's not a name like Buckingham. Royal sifat bo'lgani uchun real z qo'yilibdi bu yerda deyapti. Mana sifat. Bu Buckingham esa Buckingham kabi ism emas deyapti. Ism atoqli ot emas. B. Most other buildings have names with name. Z. Boshqa binolar Z ismi bilan qarang qo'yiladi, Z bilan keladi, qarang. Bular yotlab qolish kerak. Hotels, mehmonxona oldida Z keladi. Z Sheraton Hotel, Z Holiday Inn. Hop, kinoteatr, kinolar oldidan keladi, Z Play Center, Z Odeon Cinema, muzeylar oldidan. Mana hop, other buildings, boshqa binolar bor. Z Empire State Building, Z White House, Oq uy mana. Imperial Stadt deymiz mana tarjimasi. Eiffel Tower, ya'ni Eiffel minorasiga qo'yilar ekan mana. Boshqa bino Eiffelga, Oq uyga qo'yiladi. Bu yerga tayyorlanadi muzey, kino, mehmonxona oldiga. We often leave out the noun. Biz ba'zida otlar tashlab ketamiz. The Sheraton Hotel, the Palace Theatre mana. Bunda sal qiyin bo'ladi endi topishimiz. Chunki muzeylar bo'lsa, qo'yamiz, topishimiz mumkin. Buni yodlashligimiz kerak, testlarda mana shular tashlab qo'yadi. Some names are only z plus noun, for example. Ba'zi otlar z hamda to'g'ridan to'g'ri ot keladi, deyapti. Qarang, z Acropolis, Kremlin, the Pentagon, ko'rasizmi? Mana shu uchalasini ham yozib yodlasangiz, bo'l, mana shular sanoqli o'zi qo'yiladigan, z qo'yiladigan otlar. Acropolis, Kreml, Pentagon qo'yilarkan. C. Names of usually have their, for example. Mana ismlar odatda misol uchun the Bank of England of bilan keladigan ismlarda zey ishlatilishini aytadi mana. Angliyani banki, mana Xitoyda buyuk devorining beradi bu. Zamonaviy san'atni muzeyi mana London ko'prigi. Note we say the University of Cambridge. Bo'lsa qo'yamiz. Cambridge University bo'lsa zeys bo'lar. Yani. The many shops, restaurants, hotels, etc. are named after people. Qarang. Ko'plab do'konlar, restoranlar, mehmonxonalar odamlarni ismiga, ya'ni atab qo'yilgan bo'lganligi uchun these names mana bu ismlar oxiri apostrof s yoki s bilan tugaydi. We do not use quyidagi ismlar bilan zeni ishlatmaymiz, deyapti. Mana McDonald's, not the Joyous Dinner restoranligi uchun ismda atab qo'yilgan. Marklace, Mrs. Department Store mana. Churches are often named after science mana. St degani science, avliyo degani. O'shanday holatlarda mana qo'ymagan. Avliyo Johnning cherkovi, Patrick nima ibodatxonami, kasedral, kasedral, ha, ibodatxonasi, cherkovi. E most newspapers and many organizations have names with Z. Xo'sh, ko'plab gazetalar hamda tashkilotlar Z bilan ishlatiladi. The Washington Post, the European Union, Yevropa Ittifoqi, the BBC, the Financial Times mana, the Sun newspaper, the Red. Bular sanoqli, o'shaning uchun yozib yodlashligimiz kerak. Z bilan keladigan.
Names of companies, airlines, and usually without. Qarang. Kompaniya ismlari, havo yo'llari odatda mana z-siz ishlatiladi. Fight mana. The fight bo'lmaydi. Kodak bu ham bo'lmaydi. Sony, IBM, Singapore Airlines, Yale University Press qo'yilmaydi bular. Ana endi birlik va ko'plik otga keldik. A sometimes we use the plural noun for one thing that has two parts. For example, mana qarang. Ba'zida biz ko'plik otlarni bitta narsa uchun, o'sha bitta narsa ham ikkita qismga ega bo'ladi. O'shanday paytlarda biz ko'plik otlar ishlatamiz. Qarang. Trousers, two legs. Qani shimlar ikkita oyoqlik bo'lgani uchun oxirga es qo'yilgan ko'plik ishlatamiz. Also jeans, tights, mana shorts, pants, mana jinsilar, u ham ikkita oyoq, ikkita nimasi bor. Tights bor, mana shorts, shortiklar, pants. Xo'sh, pijamas bor. Top and bottom. Pijamalar odatda mana yuqori va past qismga egaligi uchun bu ham ikkita bo'lib pijamas bo'ladi. Ko'plik glass bor, mana ko'zoynak ikkita ko'zga ega. Binokular bor, ikkita ko'z bor, mana scissors bor, ikkita uzun nimasiga ega. Shunday holatlarda ko'plikda bo'ladi. These words are plural and so they take a shunday ekan ko'plikdan fe'l oladi. My trousers are too long. Mening mana qarang. Shimim, lekin tarjimada shim deb tarjimada shimlar deyilmaydi lekin. Tarjimada birlikda undan keyin keladigan otlar hamda fe'llar ko'plikda bo'ladi. O'sh, mening shimim juda uzun. Mana biz qo'yilmaysiz. You can also use a pair of these words. Bu so'zlarda juft mana a pair of bilan berishingiz mumkin. Bu bir juft deganda. Those are nice jeans. Ana ular yaxshi jinsilardir. That is a nice pair of jeans. Ana u bitta jinsini ajoyib bir qismi, bir jufti degan. I need some new glasses. Men ba'zi yangi ko'zoynaklarga ehtiyojim bor. I need a new pair of glasses. Mana bir juft deyapti yerda. Be some noun and in ECS but are not usually plural. For example, mana ba'zi otlarimiz mana bunaqa tugaydi deyapti. ECS bilan. Ammo ular ko'plikda foydalanmaydi deyapti. Misol uchun mana athletics bor, atletika, physics bor, gymnastics, electronics, economics, politics bor, maths. Yana bular fan nomlarida. Gymnastics is my favorite sport. Gimnastika mening sevimli sportim. O'shanday holatlarda fe'limiz birlikda turadi. Ya'ni ko'plikka chalkashmang, oxirida sir bo'ladi deb demoqchi. News is not plural. Qarang, news ko'plik emas deyapdi. Mana 70-yillikda ko'rdik siz bilan. O'shaning uchun bizda some news fe'limizdan keyingisi birlikda turadi, ham birlik hisoblanadi. It's good news mana. Fe'limizdan birlikda. Yangilik, yangiliklar emas. Some words this that ends in s can be singular or plural. Ba'zi s bilan tugaydigan otlarimiz birlik va yoki ko'plik bo'lishi mumkin. Misol uchun means, a means of transport, vositasi degan. Means vosita degan, transport vositasi, bitta vosita. Many means of transport. Transportning ko'plab vositalari. Series mana TV, a TV series bitta televizor seriyasi, two TV series, ya'ni mana ham ko'plikda ham birlikda ishlatsangiz bo'ladi. O'zini iyasi bilan mana species turlar, xillar ma'nosida. Ularni sanoqlaydigan means vosita, vositalar, seriyallar, turlar, baliq turi, bitta turi, 200 ta baliqni turi. See. Some singular noun are often used with a plural verbs, for example. Ba'zi birlikdagi otlar odatda ko'plikdagi fe'llar bilan ishlatiladi. Misol uchun audience, community, company, family, firm, government, staff team. Nimaga deganimizda bu jamlovchi otlar sirasiga kiradi. Misol audience deganimizda auditoriya ko'z oldimizga keladi. Auditoriyada odam bo'ladi, full of people. Odam bo'lgandan keyin biz ko'plik ishlatamiz. Auditoriya deb community, jamoat, jamiyat, bilasizlar bu bir kishi emas. Jamoat deganda ko'p kishi nazarda. Ayni bir
jamiyatda ko'p kishi istiqomat qiladi. Ana shu jamiyatdagilarni aytamiz. Kompaniya bo'lsa, kompaniya xodimlari, ya'ni o'sha yerda ishlaydiganlar, familiya bo'lsa, oila, oila a'zolari bilan ko'plik, firma, government, hukumat, hukumat degani bir kishi emas. Ko'plar buni oltita qancha nimalar bor, ya'ni prezident oltita bor, vazirlik bor, idoralar bor, tashkilotlar bor, o'sha tushuniladi. Staff, xodim, team, jamoa, ya'ni xodimlar, jamoalar. Tarjima qilganimizda birlikda aytishimiz mumkin, lekin ko'plik fe'llar ishlatamiz, ya'ni tarjimada birlik ishlatamiz, ishlataveramiz, lekin ko'plikda tarjima qilsak chiroyliroq chiqadi, lekin grammatikada xato qilinmaydi. Tarjima qilganimizda birlikmi, ko'plikmi farqi yo'q. Siz asosiysi ulardan keyin mana ko'plikdagi fe'lni ishlating, bo'ldi. These nouns are all groups of people. Bular buni hozir o'zbekchasini aytdim sizlarga, juda yaxshi qilib tarjima qilish shart emas. The government and plusmen equals they have decided to increase taxes. Hukumat soliqlarni o'stirishga qaror qildi. Ular, ya'ni hukumatdagilar nazar tutib turibdi. The staff it's a company, they are not happy with it. Ana xodimlar. Bular tushunarli bo'ldi, unchalik qiyin emas. Jamoatchilar deb yozib qo'yasiz. Bular degan plus ko'plikdagi fe'l deb yozasiz. Or you can also use a single word. The government wants. Siz shuningdek birlikdagi fe'llar ishlatishingiz mumkin. We use ko'plikdagi otlarni politsiya qarang. Ko'plikdagi fe'l ishlatasiz politsiya bilan. Politsiya ham juda ko'p. Ko'pchilik tashkil etadi-da. The police are investigating the crime but haven't arrested anyone yet. Ya'ni politsiya, ya'ni politsiyachilar yo bo'lishi mumkin, jinoyatni tergov qilyapti, ammo hali hech kimni qamoqqa olmadi. The police is bombed. Hasn't bombed. Not we say a police officer, a policeman yoki a police woman bo'lsa, birlikda not a police deyolmaymiz bu yerda. Qarang. Ulardan keyin birlik keladi, fe'limizdan birlikda bo'ladi. Chunki mana e bor-da bu yerda. D, we do not often use the plural of person, persons. Qarang. Biz odatda kishini ko'pligini yasaganimizda persons demaymiz. We normally use personni ko'pligiga people demoqchi, ya'ni. He is a nice person, but they are nice people. Ko'ryapsiz, bu oddiy. E, we think of a sum of money, a period of time, a distance. Biz pulni summasini, vaqti, davrini, ya'ni oraligini, ya'ni masofasini o'ylaganimizda bitta narsa singari. Biz birlikdagi fe'ldan foydalanamiz. Qarang, 50,000 pounds equal it was stolen is a robbery. Ana qarang. 500 ming funt o'g'irlikda o'g'irlandi. Mana itga 3 years 3 yil, mana uzoq vaqt ishsiz bo'lish uchun 2 mil yurish uchun juda uzoq. Ya'ni is itga to'g'ri kelyapti, is deb. Ko'rasiz, umuman olganda bu itga to'g'ri keladi ekan. Fe'limiz o'shaning uchun bir birlik qismida turadi. Ot-otga qo'shilgani qanday bo'ladi? A, you can use two nouns together, noun plus noun to mean one single person, idea, ya'ni siz ikkita otni birgalikda ishlata olasiz, bitta narsani, bitta shaxsni, bitta fikrni ifodalash uchun. A bus driver, bitta avtobus haydovchisi. Income tax, kiruvchi soliq, ya'ni daromad solig'i deymizmi? The city center, shahar markazi, an apple tree, olma daraxti. The first noun is like an adjective, birinchi ot sifat kabidir. It tells us what kinds of thing person it is. U bizga qaysi turdagi narsa, kishi yoki fikrni aytadi. A bus driver, driver of a bus, getting qarang. Bitta avtobus haydovchisi. Income tax, that tax that you pay on your income. Soliq, qaysiki daromadingizda ishlatasiz. The city center, the center of the city, ya'ni
shahar markazi bo'lsa, ko'ryapsiz, bu oson. Xo'sh, ukam. So you can say a television camera, okay, a television program, television studio, a television producer, things or people to do with television. Television bilan qiladi. Bajaradi odamlar yoki narsalar qaray. O'shanday holatlarda ikkita otni qo'shib ishlatasiz deyapti. Language problems, marriage problems, health problems, work problems. Til muammolari, ha? Uylanish yoki turmushga chiqish muammolari, sog'liq muammolari, work muammolari bo'lsa ham, muammolarni turi ifodalayapti. O'shaning uchun oltidan birinchi otini sifat singari keladi. Sometimes the first word ends in ing. Ba'zida birinchi so'zlarimiz ing bilan yakunlanadi, qarang. Tugagan bo'ladi ing bilan. A frying pan, ya'ni pan for frying. Buni nima deysan? Qovurish uchun tova deymizmi? Xo'sh. Skvorodkada xullas mana ruschasiga. A washing machine, ya'ni yuvadigan mashinada, kir yuvish mashinasida xullas. Swimming pool. Suzish havzasi. Ya'ni ish va u maqmak harakat nomiga to'g'ri keladi bu ham. B sometimes there are more than two nouns together. İkidan tashqari uchta ham bo'lib kelishi mumkin aytibdi o'shan. I waited at the hotel reception desk. Men mehmonxona mehmonxonani qabul partasida kutdim mana. We watched the World Swimming Championships on TV. Biz televizorda dunyoni suzish chempionatini tomosha qildik. If you want to play table tennis, equal a game, you need a table tennis table. A table. Endi bu keyingisi birinchisi ot o'yinga to'g'ri kelyapti, keyingisi stolga. Agar siz stol tennis o'ynamoqchi bo'lsangiz, siz stol tennis sotib olishingiz kerak. When two nouns are together like this, sometimes we write them as one word and sometimes as two separate words. For example, qachonki ikkita otlar birgalikda keladi, pastdagi kabi, ba'zida biz yozamiz ularni bitta so'z kabi, ba'zida ajratamiz ularni ikkita so'z kabi. Misol uchun, headache bitta bosh og'rig'i, toothpaste tish pastasi, a weekend hafta yakuni, bitta mashina parki, ya'ni road sign bitta yo'l belgisi singari. There are no clear rules for this. Bu uchun alohida bir aniq qoida yo'q, deyapti. Bitta kelgan qo'shma otlar desak ham bo'ladi o'zbek tilidagi. If you are not sure, write two words. Agar ishonchi komil bo'lmasa, ikkita so'z qilib yozyapti. Farqi yo'q, deyapti. O'rtadan bo'lishi ham mumkin. Demoqchi. Note the difference between. Farqni yodingizda tuting. A cup of a coffee cup may be empty and cup of coffee, a cup with coffee in it. A coffee cup bo'lsa, balki u bo'sh, ya'ni idish nazarda tutyapti-da. Prosta shu faqat bu finjon coffee ichadigan. U bo'sh bo'lishi mumkin, to'la bo'lishi mumkin. Bu esa aniq bir ichida borligini ifodalaydi. A cup of coffee, ya'ni bir finjon coffee. A shopping bag may be empty and xuddi bu shunaqa. Xarid sumkasi yoki xaridni sumkasi. Xaridni sumkasi ehtimolligi ko'proq to'laligini. Bu xarid sumkasi balki bo'shdir, balki to'ladir. E when we use noun plus noun, the first noun is like an adjective. It's normally singular, but the meaning is often plural. Qarang, qachonki biz noun plus noun, ya'ni ot-otdan foydalanamiz, birinchi otimiz sifat kabi bo'lganda, bu odatda birlik bo'ladi. Lekin ma'no ko'plikda bo'ladi, qarang. For example, a car park is a place to park cars. Misol mana. Mashina parki mashinalarni parkovka qilish uchun bitta joydir. An apple trees, a tree that has apples. Olma daraxti
bitta daraxt ki uni juda ko'p olmalarga olmalari bor. Ya'ni unda juda ko'p olmalar bor ma'nosida. Ma'no ko'plikda. It's the same way we say esri our dinner. Yeah, esri our journey. Teng bo'ladi a journey that takes esri our qarang. Ya'ni bu likni beradi o'zbek tilidagi. 3 soatlik sayohat, ya'ni journey takes 3 soatlik deb 10 funtlik banknotas. 4 haftalik kurs, 6 millik mil, ya'ni qadamlik, odimlik yo'l. 2ta 14 yoshlik qiz. Bunda nimaga e'tibor beramiz desak, qarang, bu yerda birinchisi e bo'ladi, aniqa birlikda turadi. Agar bunimiz 2 yoki 1dan oshiq bo'lsa, soni xuddi mana 2 ga o'xshab, oxirdagi otimizga ko'plik ifodalovchi es qo'shimchasi qo'shilishi kerak. Xuddi mana bu kabi. 2 bo'lyapti, o'shaning uchun girls bo'ldi. Agar mana o'zi 2 bo'lganda yoki 3 bo'lganda courses bo'lardi. Bu ham volks bo'lardi. Shunga e'tibor berasiz, testda tushib qoladi. Bu o'zbekcha tarjimasi lik degan. Ya'ni 2 yosharlik qiz. Mana 3 soatlik sayohat. Compare. It was a 4 week course. A 4 week not a 4 weeks course deyolmaysiz. O'rtadagi otga mana es qo'shilmaysiz, oxiriga qo'shiladi. The course lasted 4 weeks. Ko'rsa farqi. Unit 81st. Bu nimaga to'g'ri keladi? Bu o'zbek tilidagi mana apostrof s bilan of o'zbek tilidagi qaratqich kelishiga, ya'ni ning ga to'g'ri keladi. Mana your sister's name, sizning bu ham sizning mana singlingizning ismi yoki the name of the book kitobning nomi ning deb beradi ikkalasi. Qarang, hamma ikkalasida farq bor. Ko'ramiz. A, we use apostrof s mostly for people or animals. Mana shu apostrof s'ni odamlar hamda hayvonlar uchun ishlatamiz. Tom's computer isn't working. Tomning kompyuteri yaxshi ishlamayapti ma'nosida. Not the computer of Tom. Bunaqa deyolmaymiz. Z bilan of iborasini berolmaymiz ekan, chunki kishi bu yerda Tom. Endi narsalarga nisbatan ishlataychi, hayvonlarga nisbatan mana. Be careful, do not step on the cat's tail. Ehtiyot bo'l. Mana. Nima, mushukning tirnog'iga nima, qadam bosib olma, ya'ni oyog'ini bosib olma ma'nosida. Do not step. You can use apostrof s without a noun after that. Undan keyin otlarni tashab qo'yishingiz mumkin, deyapti. Ishlatishingiz mumkin. This isn't my book. Bu meni kitobim emas. It is my sister's. Ya'ni it is my sister's book-ka book tushib qoladi. Ya'ni ana bu yerda mine menikiga o'xshaganda ningni beradi. We do not use apostrof s after a long group of words. Biz apostrof s'ni juda so'zlarni uzun bir guruhidan keyin ishlatmaymiz ya. My friend's mother. Meni do'stimning onasi. Qarang endi, but the mother of the man we met yesterday desak, z bilan of deb beramiz mana. The man we met yesterday's mother demaymiz. Qisqa bo'lishi kerak. Note that we say a woman's hat, a hat for a woman, a boy's name, a name for a boy, a bird's egg. Yodingizda tutingki, biz aytamiz buni. Ayol kishini shlyapasi, ya'ni ayol uchun bitta shlyapa, o'g'il bolaning ismi hamda qushini tuxumi deganimizda apostrof s. B, with a singular noun we use apostrof s. Birlikdagi otlar oldidan apostrof s, ya'ni my sister's room. Her room, one sister. Meni opamni xonasi. Uning xonasi bitta opam. My Carter's house. Mr. Janob Carter'da uyu. Bilesin mi? Uning uyu. Yagona bitta. With a plural noun, sisters, friends. Ko'plikdagi otlar var ki bizde mana. Apostrof s bilan tugallaymiz otimiz. We put an apostrof after s. Esdan keyin, ya'ni o'zidagi uni ko'plikdagi esdan keyin apostrof o'zini qo'yamiz. Undan keyin mana bu es kerak emas deyapti, chunki bu g'aliz bo'lib qoladi. Qarang, my sister's room.
Ko'rasizmi? Sisters apostrof yana bitta s qo'shmagan. Ikkitasi o'rtada apostrof bo'lmaydi nima qarasa. Uchun bular ingliz qoidasi. Agar otimiz o'zi ko'plikda keladigan bo'lsa, mana bular. Ko'plikda keladigan bo'lsa, apostrof o'zi qo'shiladi, o'sha apostrof ningni beradi xolos, o'zbek tilidagi ningni beraveradi. There room two or more sisters. Mana ko'ryapsiz. Oson. If a plural noun does not end in s, for example, men, women, children, people, we use apostrophe s. Ya'ni mana bizda ko'plik otlarimiz bor, oxiri s bilan tugamaydi-da, o'zakdan o'zgarib ketadi-da. O'zakdan men birligi i da buni o'rtasidagi e emas, i da women, woman, children ni kirmaydi, child deydi. People ni kirmaydi, person deydi. O'zakdan o'zgarib ketadigan ko'plikdagi otlarimizga apostrophe s dan foydalanaveramiz. The men's changing room. Ko'rasiz, oson. Bolalarning kitobi ma'nosida apostrof s kelaveradi. Ammo o'zi o'zakda ko'plik qo'shilsa, mana bunga o'xshab apostrofni o'zi qo'yiladi. You can use apostrof s after more than one noun. Siz shuningdek apostrof s-ni bitta otdan ko'ra ko'proq ot keladi-ku, o'shalarda ham ishlatishingiz mumkin. Mana misol, uyushuq bo'laklarda demoqchi. Jack and Karen's children. Jack'ni hamda Karen'ni bolalari. Bolalar ikkalasiga tegishlidi. O'shaning uchun Jack'ga ham nerga apostrof s qo'yib o'tirmadi. Mr and Mrs Carter's house mana. Ikkalasiga taalluqli, tegishli bo'lgan uy. Shuning uchun oxirdagi bittasiga apostrof s qo'yiladi. Testda ehtiyot bo'lasiz, bunisiga ham qo'yib qo'ymaysiz. See for things ideas, narsalar hamda fikrlar uchun biz odatda oft ishlatamiz. Yuqorida odamlar hamda hayvonlar uchun apostrof s dedik. Endi oft esa qachon ekan? Narsalar hamda idealar uchun. The temperature of the weather, not the weather's temperature. Qarang, ob-havoni temperaturasi, ya'ni daraja issiqlik darajasi. The name of the book, kitobni nomi narsaga kiradi, fikrga kirmaydi. The owner of restaurant, restoranni egasi, xo'jayin narsa bo'lgani uchun o'q ishlatgan. We say the beginning and middle of, the top, bottom of, the front, back, side of. Mana shunaqa o'z birikmalar bor, o'shandan keyin of keladi. Oyni boshi, mana cho'qqini tepasi, mana mashinani orqasi bor. O'shanda ham of keladi. Buni yozib yodlash kerak. Then you can usually use apostrophe s yoki of the organizatsiya tashkilotlar uchun, mana a group of people ga teng bo'ladigan. Mana the government's decision. Ya'ni apostrofni ham ofni ham ishlatishingiz mumkin. Qachon desa organiza odamlarni guruh uchun ekan, ikkalasi ketaveradi. The government's decision. Hukumatni qarori, decision of the government. Ikkalasi ma'nosi bir xil, faqat struktura har xil. The company's success, muvaffaqiyat, kompaniyaning muvaffaqiyati ma'nosi. Tashkilot organizatsiyalar uchun demak, ofni ham apostrof s ham ishlatishingiz mumkin. Mana biz shuningdek s foydalanamiz apostrof s ni joylar uchun. Mana the city streets, shaharda ko'chalari, the world's population, dunyoning aholisi, Italiyaning bosh ministri kabi. We use apostrof s with time words, yesterday, next week. Apostrof s mana vaqt ko'rsatkichlari bilan ishlatamiz ekan. Do you still have yesterday's newspaper? Hali hamon kechagi newspaperga egamisan, ya'ni o'qiyapsanmi ma'nosida. Next week's meeting has been called. Okay. We also use apostrof s or s apostrof with plural words with period of time. Biz shuningdek apostrof s-ni yoki s apostrofni vaqt ko'rsatkichlari, vaqt davri oraliqlari bilan ishlatamiz. I have got a weekend holiday starting on Monday. Men dushanbada haftani ta'tili, so'zning tarjimasi shunaqa bo'ladi. Haftani ta'tiliga ega bo'ldim. Ya'ni dushanbada o'sha ta'tilga ega bo'ldim ma'nosida. Haftalik ta'til desak ham bo'ladi. Julia has got 3 weeks holiday. Julia 3 haftalik ta'til oldi. I live near the station. It's only 10 minutes walk.
Men stansiya yaqinida yashayman. U 10 minutlik yo'l. Ana bizda shular tugadi bugungi darsimiz. Xayr, salomat bo'ling.